O'zi tanga zarb qilish butun dunyo bo'ylab juda ham har bir tekis bo'lmagan. Qaysidir bir xalqlar yaqindagina o'sha pulga, tangaga o'tgan. Podshoh unvonni olish uchun urush qilib g'alaba qozonish kerak. Qayerga hujum qilamiz deydi. Xorasonga, Eronga yursak, hozir sal kuchkamroq Qozoqlarga deydi. Biz nima uchun to'g'ri o'qiy oldik? Birinchidan so'g'di yozuvni juda ham yaxshi o'rgandik. Keyin nima yondashuvni to'g'ri qo'ydik. Men aytdim bu hukmdor dedim. Ya'ni hukmdorlar o'sha har bir taxtga o'tirgan o'zini boshqaruv o'rnatgan odam o'zining nomidan o'zidan oldingini sekin tangasidan voz kechib o'zining rasmini tushirishga uringan deb bitta shogirdni loqaydsizligi yillar davomida olimlari qiynab kelgan. Xorazmda agar siz oltin tanga chiqarmasangiz sizni hukmdor deb tan olmaydi xalq. Lekin Xorazmda oltin yo'q. O'sha tangalari boyagi Skandinaviyadan ko'p topiladi. Chunki boyagi ruslar, ya'ni Skandinav xalqi slavyanlarning ost nimasiga yurishib, hatto Volgagacha kelgan bo'lar. Bir qizig'i turk degan so'z 6-asrning oxirida birinchi mana bu yozma manbalarda uchrayapti. Choshda bir vaqtning o'zida 3-ta 4-ta sulola tanga chiqaryapti-da. Tamg'asi farqli, ko'rinishi qiyofa. Men dedim, agar shu tangani o'qisang, davom ettirib ustozlik qilaman, birga do'st bo'lamiz. Agar o'qimay olmasang dedim, oq qilaman dedim. Barchaga assalomu alaykum. Bu Qurultoy podkastining navbatdagi soni. Ijozatingiz bilan biz bugungi yig'inimizni, qurultoyimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Va bugun biz pul haqida, to'g'rirog'i tangalar haqida suhbat qurishga qaror qildik. Bugun pul hayotimizning muhim bir qismini tashkil qiladi va aslida qadimda ham aslida olganda xuddi shunday jarayon kuzatilgan, ya'ni iqtisodiyotni, hayotni tartibga solgan aynan mana shu pul hisoblangan va odamlar tabiiyki o'sha davrlarda ham mumagina daromadga erishish ilinjida tinimsiz mehnat qilishgan. Lekin qadimgi davr pullari o'zining eski vazifasini bugun yo'qotdi va ko'proq o'sha tarixiy hujjatga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki pullar orqali biz o'tmishni bugungi kunda bemalol o'rgana olamiz. Tanganing metalli, vazni, uni ustiga tushirilgan deylik yozuvlar yoki rasmlar orqali biz o'tmish haqida yetarli ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin. Tangalarning fandaga ahamiyati hattoki numizmatika kabi bir sohaning paydo bo'lishiga ham turtki bo'ldi va bugun biz Markaziy Osiyoda tanga pullarining paydo bo'lishi haqida, tanga topilmalari haqida suhbat qurishga qaror qildik va mehmonimiz barchamizga yaxshi tanish bo'lgan, izohlarda ko'p so'ralgan ustoz, tarixchi olim, tarix fanlari doktori professor G'aybulla aka Boboyorov. Ustoz, xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Nazarimda aynan Markaziy Osiyoda tangachilik ishining tarixidan boshlasak maqsadga muvofiq bo'ladi. Marhamat ustoz. Endi aslida dunyodagi tangachilik qachon boshlangan degan savol bilan boshlasak, bu miloddan oldingi 7-asr o'sha kichik Osiyodagi Lidiya degan davlat bo'lgan. O'sha davlatda birinchi marta ishlatilgan o'sha metal nimada dumaloq o'sha nima tasviri tushirilgan ism bor. O'shandan boshlab keyin dunyo bo'ylab juda tez yoyilgan. Masalan, miloddan oldingi 7-asr bo'lsa, bizda ham miloddan oldingi 4-asrdan beri, hatto undan oldin ham 6-da ham bor. Endi u boyagi Darik deyiladi. Ahamoniylar davlatining, ya'ni kelib qolgan tangalari. Bizda tanga zarb qilish bu miloddan oldingi 4-asr, demak, Lidiyadan bir 300 yil keyin. Shunday bo'lsa ham juda tez rivojlanib, ko'p hududlarda zarb qilina boshlaydi. Bularning endi Grekiya-Baktriya, ya'ni Grek-Baktriya davlati davrida, Yunonlar davrida Yunoncha yozuv, Yunon xudolari, Yunon podshohlarining rasmi tushirilgan, Aleksandr Makedonskiy tushirilgan tangalarni endi to'g'ri bizda o'sha bizning hududda ilk zarb qilingan tangalar deymiz, haqiqiy milliy deb o'zimizni kelib chiqishdan mana shu mahalliy xalqlardan olib qaraydigan bo'lsak, o'sha ilk tangalar Kushonlarniki bo'lib qolyapti. Bu milodda
milotdan oldingi 1-asr milotning boshlari Kanishka Kushanshoh degan nimalar bilan chiqarilgan tangalar o'zi tanga zarb qilish butun dunyo bo'ylab juda ham har bir tekis bo'lmagan. Qaysidir xalqlar yaqindagina o'sha pulga, tangaga o'tishga o'ngacha narsalarni natura shaklida biror narsaga almashib, bir qop bug'doyga qanaqadir mayizmi yoki qanaqadir bir bitta sigirga bir 5-6 ta qo'y almashmi shunaqacha qiyin bo'lganda. Pul savdo sotiq, tovar almashishi. Demak, markaziy osiyoliklar, umuman turonliklar deymizmi, turkistonliklar deymizmi, ularning tanga zarb qilishi 2,5 ming yilga yaqin bir tarixiga o'tmishiga ega. Endi ularning ichida bir qismini sug'diy tangalar deymiz, Baxtri tilidagi qadimgi Xorazmiy tangalar, aynan turkiy tangalar deydiganimiz bu shu milodiy 4-5 asrlar xiyoniylar, eftaliylar davlatidan boshlanadi. Hatto Kushon tangalarda ham o'sha turkiy elementlarga bir yaqin nimani ko'ramiz aslida. Ko'chmanchi Markaziy Osiyo ko'chmanchilariga xos, lekin buni hali 100% isbotlash kerak bo'ladi. Endi tanga pullarni bizni regionda, bizni mintaqada ishlatilganini va biz bilan aloqali ekanligini ko'rsatadigan narsa faqat topilmalar emas, shu tanga pul bilan bog'liq terminologiyaning, ya'ni atamalarning borligi. Masalan, tanga degan so'zning o'zi nima degan ma'noni bildiradi? Yoki umuman tanga degan so'z turkiy xalqlar ichida ko'p tarqalganligi. Ya'ni agar biz birovlardan tangachilikni yoki pul tizimini ko'chirib olganimizda edi, biz ularning so'zlarini ham to'liq ko'chirib olgan bo'lardik-da. Lekin turkiylar yoki shu yerdagi sug'diylar o'zining tillarida ham nomlagan aqcha deydi masalan, bilasiz. Aqcha degani kumushga o'xshash degani. Oq degani kumush, oq rangdan tashqari kumushni aqcha. Qoracha deganga o'xshash, aqcha degani kumush deganda yoki tanga ham turkiy o'zi. Turkiy deyiladi, haqiqatan. Endi mana hattoki u qay darajada to'g'ri. Mana bu rus tilidagi dengi degan so'z ham. Ko'pchilik tomoshabinlar, tinglovchilarimiz birinchi o'rinda mana tanganing nimasi ruslarga o'tgan bizdan. Demak, bizni sivilizatsiyamizning bir o'rnagi deyish mumkin. Bundan tashqari kopeyk degan so'z haqida ham har turli tortishmalar bor. Kopeyka rus tiliga o'tgan, Kebek xonining chiqargan pullarining ya'ni nimasi bu 14 asr qarshida zarb qilingan deyish degan o'sha so'z bilan o'tgan degan qarashlar ham bor, to'liq isbotlanmagani. Shunday faraz bor. Faraz bor, to'g'ri. Keyin undan tashqari nima kapyon so'zi bilan bog'ladi. Unaqa deyishadi, lekin nayza ya'ni. Nayza, ha, unaqa ruscha varianti ham bor, lekin bu ko'pchilik endi oddiy xalq ko'proq shunaqa deb qabul qilgan. Nima bo'lganda ham turkiylarning tilida 3-ta 4-ta so'zning borligi aynan pulga nisbatan bizni o'sha tangachilik tizimimiz ancha qadimiy, eski ekanligini ko'rsatadi. Men bu ustoz yarmoq so'zi ham. Ha, yarmoq. Shu ma'noda ishlatiladimi? O'sha yarmoq. Chaqqa yarmoq, bu yarmoq dedi, bu Mahmud Qashqariyda ham bor, bilasiz. Keyin Boburnomada ko'p uchraydi, ko'p yarmoqlar tarqatildi dedi. U ham o'sha balkim ruslarning kapyo deganiga o'xshab yarmoq bilan, yarmoq fe'li bilan bog'liq bo'lishi mumkin, bir metalni yorib qanaqadir yasash ma'nosida. Endi tangalarni nima biz faqat o'sha savdo sotiq bilan bog'liq deymizda, to'g'ri, haqiqatdan ehtiyoj tufayli kelib chiqqan. Endi ming yillar davomida odamlar tasavvur qiling, kimdir bozorga sigir yetalab kelyapti, kimdir qoplab bug'doy ko'ta yelkasiga osib kelyapti-da, unaqa almashish, unaqa savdo sotiq qilish insonga juda ham noqulaylik tug'diradi. Dunyoda o'zi inson kashfiyotlaridan bir 10-tasini sanasak-da barmoq bilan, bittasi yozuv bo'lsa, sivilizatsiyaning bir belgisi, bittasi davlat qurish bo'lsa, bittasi oila tizimi bo'lsa, yana insonni katta bir o'zi uchun qulaylik yaratgan, iqtisodni rivojlantirgan, hayotini yengillashtirgan eng katta bitta yutuqlardan bittasi tanga pul tizimi deb o'ylaymanda. U juda ham o'sha davr uchun bir revolyutsion bir harakat bo'ldi. Ya'ni qurilish bo'ldi-da, tasavvur qiling. Insonlarning bitta oddiy kichkinagina tirnoqday bir tanga bilan hamma ishingizni o'sha oldi savdo sotig'ingiz, qarz berasiz, qarz olasiz, narsangizni sotasiz, sotib olasiz. Bunaqa insonning hayotidagi kashfiyotlar nisbatan endi hozir ko'payib ketdi-yu, u paytlar uchun juda katta voqea. Menda bir savol tug'ilyapti. Bir emas, aslida ikkita desa ham bo'ladi. Birinchisi, dunyoda tangachilikni paydo bo'lishi. Endi bilamiz, hatto maktab darsliklarida yozilgan o'sha kichik Osiyoda Lidiya Statori birinchi tanga deyiladi. Hozir
Ben arkeologiya yangiliklarini kuzatib boramanda, shunaqa xabarlar chiqib qoladi. Osuriyani tangalari xazinasi topildi. Bobilni tangalari xazinasi topildi. Shunda ben tushunmaganim, tangalar aslida oldinroq bo'lgani isbotlandimi? Yo'q. Tanga emas, qanaqadir metaldan foydalangan shartli ravishda tanga deganmi? Shuni men sal tushunmayapman. Lekin shunaqa xabarni o'qib turaman ba'zida. Lekin uni nomi tanga bo'lib berilyapti. Tanga deyapti, xabarda tangalar xazinasi topildi 4000 yillik deyapti-da. Tanga bo'lishi. Endi aynan tanganing biz hozir gapirayotgan tanga, men so'zlayotgan nimamiz? Bu dumaloq, o'sha metaldan, oltindan, kumushdan, misdan yasalgan tangalarda haqiqiy bugungi kunda ham tangalarimiz bor, tiyinlarimiz. Shu ko'rinishdagi 800 yıldan beri bor deyapmiz o'sha Lidiyadan. Undan oldin ham Xitoyda bor masalan boltalar bo'lgan, metal chopqiga o'xshash katta-katta narsa. Uni yasash qiyin, metal qimmat turadi. Shuning uchun uni pul o'rnida almashiladi. Unda masalan bir joyda 10 talab, 50 talab topilishi mumkin. Endi uni pul ayirboshlash, tovar ayirboshlash vositasi topildi desa bo'ladi. O'sha Ossuriyada ham masalan hattoki qimmatbaho baliqni chig'anoqlari, dengiz bo'yidagi qanaqadir toshlar yoki konlardan chiqqan firuza toshi, shunga o'xshash gavhar degan ko'p nimalar bor. Shular ham o'sha pul rolini o'ynaganda, shular topilib qolsa ham mana o'sha pul ayirboshlash, tovar ayirboshlashning namunalari topildi 4000 yillik deydi. Inson baribir nimada bilandir qimmatbaho. Shunday yasaganda ham shunday bo'lish kerakki, tanga rolini o'ynagan, pul rolini o'ynagan, o'sha qiymati tengi bo'lgan, ya'ni bir narsa olayotgan bo'lsa, shuni tengini bajara oladigan narsa boshida juda qimmatbaho bo'lishi kerak bo'lgan. Uni hamma ham topib olib, soxta qilib o'zidan masalan dengizdan shuncha topib olib, oddiygina chig'anoqdan almashib ketaverish nimaga to'g'ri kelmagan. O'sha chig'anoq shunday narsa bo'lishi kerak yoki boyagi gavhar deymizmi, inju deymizmi, marvaritmi? Unga erishish, uni pul o'rnida yonda olib yurish, unga ega bo'lish juda qiyin bo'lishi kerak bo'lgan. Ya'ni qiymati bo'lishi kerak. Qiymat bo'lishi kerak. Tengi. Har bir narsani siz 10 kilo olma sotib olayotgan bo'lsangiz ham, berayotgan narsangiz o'shani olmani o'rnida bosish kerak. O'sha 10 kilo olma terishga, yetishtirishga, ega bo'lishga ketgan vaqtingizga arziydigan bo'lishi kerak-da. Ko'chada yotgan har qanday toshni mana sen shunga shuncha olib ber deb bo'lmaganda. To'g'ri. O'sha paytda insonlar nima dedi? Juda aqlli bo'lgan, biz o'ylaymiz hozir aqlli bo'lib qoldik deb. Talabalikdan Igor Avdiyevni Qadimgi Sharq tarixini o'qiganmizda. Kattagina kitob, unda O'rta Osiyo qismida yozadiki, O'rta Osiyoda tanga pul munosabati Ahamoniylar davrida ham uncha rivojlanmadi deydi. Ya'ni Ahamoniylarning markazida rivojlangan, O'rta Osiyoni o'zida rivojlanmagan, lekin bu yoqda pul birligi vazifasini qadoq tilla bajargan, shunaqa deb ketgandi. Lekin endi u paytda e'tibor bermay o'qib ketganmiz. Keyinchalik bilim oshishi bilan o'ylab qarasak, qadoq tilla pul birligi degani bu aslida juda katta tovar aylangan degan ma'noga kelib qoladi. Oddiy Ahamoniylar chiqargan darikdan ko'ra qimmatroq narsa bu. Biz o'ylaymiz, ko'pchilik o'ylaydi, masalan, tilla tanga ko'p bo'lgan deydi, aslida ko'p bo'lmagan. Tilla tanga u bozorda o'zi ko'p aylanmaganda, to'g'rimi? Tilla qo'liga tushib qolsa, uni shu xazinaga sandiqqa tiqib bo'lganda loji bor. Hozir ham agar tasavvur qiling, tilla tangalar chiqib qolsa, odamlar o'shani loji borsa ko'rsatmasdi, uyiga tiqib qo'yishga harakat qilardi. Tilla tanga endi bugungi tilda aytganda 100 dollarlik pulda. Uni alohida yashirib zaxira qilib olib qo'yishgan. Qora kunga. Mayli, dollar demaylik, 200 ming so'mlik deylik. Ishqilib bitta tilla tanga juda katta boylik hisoblangan, bozorda uncha-unchaga aylanmagan, asosan kapital to'plashga yoki savdogarlar uzoq yurtga birdan katta pul olib ketishga ishlatilganda, bozorda chaqa pullar o'sha misdan deymizmi, qimmatroq narsa bo'lsa kumushdan yasalgan tangalar aylanganda. Ya'ni ma'lum qatlamlar uchun ham o'ziga xos tangalar bo'lgan demoqchisiz. Shunaqa. Asosan keng omma uchun bilishimcha mis tangalar ishlatilgan. Endi qarang, qadoq tilla deyapti. O'zi shuni Avdiyevning gapida asos bormi? Ya'ni
pul munosabati rivojlanmagan joyda tilla aylanmasa kerak, qadoq shaklda bo'lsa. Haqiqatan to'g'ri aytyapsiz. Endi bu o paytlar bizning tariximiz qanchalik yozildi, qanchalik o'rganildi, o'zingiz bilasiz. Ya'ni arxeolog topilmalarda ham o'sha qadoq tilla chiqmaydi, to'g'ri. Chiqmaydi, chiqmaydi. U tilla qadoq deganda siz aynan bir qanaqadir bir shaklga solingan, qanaqadir yo'q. Qiyshiqroq qilib bir kesib olingan deb shunaqa nazar tutgan. Endi qarang, boshqa tomonda o'sha tanga rolini, umuman tovar olib arayra boshlash uchun vosita rolini anaqalar ham bajargan. Nima edi? Dorvor nimalar, ziravorlar. Hindistonda ayniqsa murch yoki shunga o'xshashroq qimmatbaho topilishi qiyin bo'lgan qanaqadir o'simliklar ham bajarganda. Balkim bizda Hindiston yaqin bo'lganligi uchun shunaqa qilgan bo'lishi mumkin. Chunki qadimgi So'g'it masalan, Ahamoniylar kelishidan bir 200 yil oldin bir shahar davlat bo'lgan Samarqand, Buxorolar. Ular qanday qilib tasavvur qiling, o'sha faqat qo'yga sigir, tuyaga ot almashib yuraverishida qiyin-da. Endi u insonning yuzlab ehtiyoji bor. Kimdir bozorga 1 kilo olma olish uchun keladi, kimdir bir ko'za yog' olish uchun keladi. Ehtiyojidan kelib chiqib. Endi boyagi pul boshida o'sha tengi bo'lish kerak, unga erishish, uni qo'lga kiritish qiyin bo'lgan bir metal bo'lish kerak bo'lgan. Keyinchalik ramziy ma'noda tirnoqdagina oltin yoki kumush yoki bir misam nimani bajarib ketavergan keyinchalik. Faqat qiziq tomoni standart tangalar paydo bo'lish. Ya'ni standartlar, tangalarda standart nima? Boyagi o'sha oltin tasavvur qiling yoki kumush qimmatbaho metal uni topish, ega bo'lish qiyin. U tanga pulni rolni bajarib yuribdi-da, kimnidir qo'liga, masalan, Eldorning qo'liga tushganda Eldor azgina kesib oladi. Ko'rib o'tiribdimi dedi, qarab o'tiribdimi, qorong'ida beraman bozorga dedi, almashib. Shuning uchun boyagi chetidan bunday dumaloq standart chiziq chizib chiqishgan. Yoki yozuvni ham o'sha tomonidan qilishganda, tasvirni ham yoki tangalarni dumaloq qilishning o'zi ham katta ma'no kasb etgan. Ya'niki 4 burchak tanga bo'lsin yoki 6 burchak, tasavvur qiling, u yoqdan azgina bu yoqdan azgina kesib olsa bo'ladi-da. Shuna qilib 100 ta tangadan azgina-azgina kessangiz, 1-2 kilo nimangiz bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni tanga dumaloq bo'lishi va yozuvni chetga yozishdan maqsad keyin yana soxtalashtirishdan olinadi. Undan ham tashqari yana o'sha yozuv chetasidan dumaloq bir anaqa burchakni chiziq o'tkazadi. Shunaqa nimalar bor. Shu haqda qaysidir podkastda gaplashdingmi? Asxat aka bilan gaplashdingmi? Lekin menga ham juda tanish tuyulyapti shu narsa. Shu davrda ham tanga soxtalashtiruvchi ha, bor edi. Falsifa manetchiklar bo'lgan, kesib olgan chetlarini deb aytuvdi adashmasam domlar. Demak, standartlashtirishga bir qanaqadir standartlashtirish alomatlari bo'lgan ekan-da, demak. Aniq alomat emas, shunaqa bir deydi qoida bo'lgan. Endi mana xitoyliklarning tangalarini olib qaraysiz, hammasi dumaloqda bularni. Endi keyin boshida bu boltasi mo nima deb bo'lgan. Ular ham keyinchalik aqlli bo'lib qolib. Eng qiziq xitoyliklar o'rtasini 4 burchak qilib teshib ham taqib yurishga ham olib yurishga bilan bog'lab bozorlarda kesib ketibdi degan gaplar yurardi-yu. O'sha paytda ham shunaqa bo'lgan. Yelkangizga kiyimni ichidan taqib yurgan paytda sekin uni boya izidan tushib puli borligini bilgan nima deydi uddabronlar gapga tutib sekin kesib o'tib ketgan bo'lsa sochilib tangasi bir qismi tuproqqa qorishib qoladi. Bu boyagi bilmay qolishi mumkin, ular sekin yig'ishtirib oladi. Shunaqa ya'ni demoqchi bo'lganim, xitoyliklar shu yerda ham juda aqllilik qilganda, qarang. Shu 4 burch ham olib yurishni osonlashtiryapti. Cho'ntakka solib yurgandan ko'ra ham metalidan urib qolyapti ular. Metalini o'rtadan teshik bo'lgandan keyin bu baribir shundoq ham o'zi bu nima vazifasini bajaryapti-ku. Nima deb olish berish vazifasini bajarib, oldi sotdini. Tanga bilan bog'liq juda ham ko'p nimalar bor. Boyagi Lidiya bilan bog'liq bir eslab ketsam, shunday bir ramziy nima hayvon, ya'niki arslon tasviri bor-da. Tanga arslon orqaga o'girilib, o'zining dumini tushlab yutayotgan holatda tasvirlangan. Bu bilan tangaga boylikka ega bo'lsang, juda kuch-qudratga ega bo'lasan, yo'lbars bo'lasan, sher bo'lasan, arslon bo'lasan, lekin o'zingni o'zing agar berilib ketsang yib qo'yasan dedi. Ya'ni tangaga juda ham havas qilib unga berilib ketma boylikka. Majoziy ma'no. Majoziy ma'no bor-da. Shunaqa nimalar bo'lgan falsafiy. U yerda tasvirlar shunchaki o'ynab
chizib qo'ymaganda, har bir biz o'ylaymiz, ana shu paytgacha qiziq narsa, butun O'rta Osiyo tangalarini o'rgana boshlagan paytimda islomdan oldingi, qaysi kitobni o'qib ko'rsam, yirik-yirik tangashunoslarning kitoblarini o'qib ko'rsam, boyagi old tomonida bir iloha tasviri tushirilgan deydi bu. Yoki orqasida panada bel teskari tomonda deyiladi, lekin men aytdim bu hukmdor dedim. Ya'ni hukmdorlar o'sha har bir taxtga o'tirgan, o'zini boshqaruv o'rnatgan odam o'zining nomidan, o'zidan oldingini sekin tangasidan voz kechib, o'zining rasmini tushirishga uringan deb nuqtai nazardan yondashgan edim. Hozirgi kunda ancha isbotlanib qoldi bu. Endi yozganda ko'pchilik hukmdor tasviri bor deyapti-da. Haqiqatan iloh deb, iloh deb boyagi to'g'ri, ba'zilarda ilohlar ham bor, o'sha kamchilikni tashkil qiladi. Ayniqsa turkiy tangalarda ular o'sha o'zining kuch qudratini ko'rsatish uchun hammasi deyarli tasvirini qo'ygan o'zini. Mana shu mavzu esizdi, bu Surat aka Kubayev bilan suhbatimiz ham ko'tarildi. Xuddi shunaqa. Arxeologlarimiz va interpretator talqin qiladigan tarixchilarimiz nima topsa dini idish, ma'buda tasviri, ilohiylashtirish, nima dini vazifa bajargan deb, aslida ular ham oddiy odam bo'lgan, qorni och bo'lgan, shashlik qilib yegan, sho'rva pishirib yegan, shunaqa vazifani bajaruvchi idishlari bo'lgan, nima tangada ham shunaqa muammo bor ekan, ya'ni oddiy odamni tasviri bo'lsa ham ilohiy bu tasvir. Lekin ustozlar, mifologik jonzotlarning tasviri uchraydi baribir, to'g'rimi? Bu o'z-o'zidan uchramaydi, ularda ham qanaqadir ma'nolar bor. Boya aytganday, Toshkentning tangalarida ayniqsa yo'lbars, qoplonni ko'p ko'ramiz. Ayniqsa turkiy tangalarda shunaqa holat, chunki ularning hokimiyat ramzi, kuch-qudrat ramzi bor-da. Yoki ikki urkashli tuya tasvirini, yoki ot, yoki otliqni ko'ramiz. Ayniqsa bu turk qo'qonligi davrida juda ham rivojlanib ketadi. Undan oldingi tangalarda endi to'g'ri yunonlarning o'sha hukmdorlarining tasvirlarini ko'ramiz. Yoki kushonlarnikida boyagi hindlarning budda nimalari bor. Shiva, budda. Shivani yoki yozib ham qo'yibdi, yoki anaqa buddo deb boyagi grek yozuvida tasvir bilan. Buddo Shakyamuni. Yoki Kanishka kushona shoh, ya'ni Kanishka shohlar shohi, shahon shoh degan nimalar bilan chizilgan, lekin har bir davrning o'zining mafkurasi bor-da tangada. Ham birov o'shan nar o'zidan oldin o'tgan, o'zi yiqitib yo'qotib yuborgan sulolaning tangasiga ko'proq taqlid qilmaydigan holatlar bor. Men o'zligim mana kim, mening mansubligim mana bunaqa degan tomonni berishga harakat qilgan. Yangi davrni belgilab beryapman degan ma'noda. Qarang, boshida taqlid qilgan, masalan, Yunon Baktriyani yuvetchilar yiqitib tashlaydi-da, Yunon shohlarini surati bilan tanga chiqaradi. Ya'ni endi qo'pol aytganda nima zarbxonani boshqatdan tashkillashib turib o'tirmaydi, bori bilan tanga chiqishdi. To'g'ri, u ham ehtiyoj bilan bog'liq, u ham o'sha davrdagi vaziyat bilan bog'liqda. Tasavvur qiling, qo'lga oldi, bir yil, ikki yilda u narsani yo'lga qo'yish qiyin. Aholini o'rgatish kerak, aholini qo'lidagi pullarni aylanishini, keyin xazinaga qaytib kelib, bu tangalarni bir chekkaga qo'yib tashlab, endi mana bizniki chiqdi, buni ishlatinglar deyish uchun ham vaqt kerak bo'ladi. Keyin qarang, o'sha Yunon tangalaridan Sug'utlar, Xorazmliklar miloddan oldingi 2 asrdan, ya'ni Yunon Baktriya davlatidan tangalar, tanga bostirishni olyapti-da bular taqlid qilib. Boshida o'sha Eftidem, Fikratet degan ismlar uchrayapti. Yoki Basileus degan grekcha, ya'ni hukmdor degan so'zlar uchrayapti-da. Xato yozib boshlayapti bular. Bir qarayapsiz, Basileus emas, Babileus yoki. Ko'rganini sal Yunon tilini unutyapti-da, yaxshi. Yoki boyagi hukmdor grek nomi qolyapti, Geliokil boshqa deb, lekin o'zlarining rasmini qo'yib yuboryapti ularning o'rniga. Bas ko'rinishi, kiyimlarda farqlanish bo'lyapti. Hammasida ham deyarli har bir sulolaning boshlang'ich tangasida 10-15 yil, balki undan ko'proqdir, o'zidan oldingi sulol, sobiq sulolaning izlarini ko'ramiz. Mana turk xoqonligini ayniqsa Yunon, Vizantiyadan tangalarda olyapti. Ularda o'sha yonida krest bilan Vizantiya imperatori turibdi, to'g'riga qaragan. O'shani boshida xuddi shunday qilyapti-da, keyingisida sal ko'zini qisiqroq qilib bosyapti ular. Yoki Xoqon bilan xotin birga o'tiribdi, bular ko'rpachami, gilamga o'xshash narsada o'tiribdi-da.
Greklarnikini ko'rsangiz, Vizantiyanikini, ularda ular kreslada o'tirib. Imperator bilan imperatoritsa, qirolicha ularni o'xshatma qilganda va o'xshatma qilyapti-da boshida, keyinchalik tangalarda birdan yarim oy bilan yulduz, endi boyagi greklarning nimasi ketyapti, ta'siri yo'q, boshida nima qilib turgan. Demak, o'sha paytda ham odamlar men sendan farqliman, yoki mana mening madaniyatim, men senga har doim taqlid qilib urmayman deganda nima qilishgan shekilli. Boyagi narsa yunoncha xato yozishni boshlaganini bilasizmi, mana eslatadi. Bizada ham haligacha ko'chada e'lonlarni ruscha yozib qo'yishadi-ku, lekin xato bilan. Женский deb, женский deb, i bilan ina adashtirib xato yozsa ham, lekin ruscha yozib qo'yadi-ku. Yoki do'konlar nomini lotincha so'z ishlatib, lekin ruscha yozadi, yoki buni aksi. O, demak, yunonlar yengilib ketishni boshlaganda bir shunaqa jarayon bo'lganda, yunon tilidan foydalanib, Basileus'unga Babileus yozib qo'yishgan, xato qilishgan. Nima, bir narsani aytib o'tishim kerak. Aslida ustoz numizmatika bo'yicha juda katta ishlar qilgan. Masalan, bu kishini turli ko'rsatuvlar orqali omma taniyapti. Lekin hamma ham masalan, aynan bu kishining tadqiqotlari nimaga bag'ishlanganini bilmasligi mumkin-ku. Juda muhim tadqiqotlari aynan tangachilikka bag'ishlangan. Masalan, men maktabda, keyin studentchilikda Sovet numizmatikasini o'qiganman-da, aytishadi, Samarqand numizmatika maktabini Massin boshlab bergan deyishadi. Keyin Massinning yo'lda shogirdlari bor, Ritveladze bor va boshqa olimlar bor. Juda ko'p kataloglar chop etgan, juda ko'p tangalar topilgan va o'sha tanga ustidagi yozuvlarni o'qib keltirishganda Paloncha hukmdor, Pismadoncha hukmdor deb keltirishgan. Lekin G'aybulla akani ishlarini o'qiyapman. G'aybulla aka aytayaptiki, bu kishi to'g'ri o'qiy olmagan, tavakkal to'qib tashlab qanaqadir ismlar qo'yib yuborgan. Ya'ni bir so'qchi yozib turibdi tangada, o'qiy olmaganda zurnin, murnin deb so'q tilda yo'q so'zlarni o'ylab topib, shu Ritveladzeni adashmasam. Ko'pchilikda shunaqa qilsa-da. O'qib tashlagan, bu kishi endi to'g'ri o'qiyapti. Turonin deb yozilganda, bir Turkiy tilidagi bir so'z, yo bu turkcha bo'lishi mumkin emas deb zurnin, murnin deb o'qib tashlashdi. Hozirgi olimlar ham hatto shunday, mening tengim nima, masalan, Pavel Luri ham 10 xil o'qilishini keltiryapti o'sha. Turonin xu xoqan deb, ya'ni Turon hukmdori xoqan deb o'qigan nimani har xil nimalarni taklif qilyapti. Har maqolasida boshqacha boshqacha. O do'stimiz bo'ladi, hatto bir loyihada ishtirok etyapmiz. Yaqinda ingliz va rus tilida chiqadi butun O'rta Osiyoning islomdan oldingi so'g'li yozuvli tangalari. Unda men aynan o'zimni o'qishimni jo'natdim. O odam, o kishi Pavel Dori, o'sha muharrir, bosh muharrir, o'sha Katarning chiqishi nimasi bo'yicha. Qani endi qanday taklif berar ekan bilmadim, lekin ko'pincha menga yaxshi topibsan, zo'r topibsan, ko'rishib qolganimizda yoki menga yozgan paytda nima qiladi? Qarang, nega endi bizni olimlar o'sha tangalarni har xil o'qidi. Har xil o'qilishining bir nechta sabablari bor. Ularning ham haq tomonlari bor to'g'risida. Endi faqat nima deydi? Ularning zaif tomoni yoki boyagi kamchiligi shundaki, ular bizning tilni, bizning umuman tizimni, davlatchilik tizimini yaxshi bilmaganda. Sen Edvard Vasilyevich Ritveladze 50 yilga yaqin tangalarni topgan, yiqqan, muzeylarga nima qilgan, kataloglar chiqargan u kishi juda ham katta xizmati bor. U O'rta Osiyo O'zbekiston tangashunosligiga, lekin ularda endi u kishi ham aybdormasdir. O'sha paytdagi muhit shunaqa tushuntirganki, bu yerga turkiylar keyin kelgan ancha va ular ko'chmanchi bo'lgani uchun ularda tangachilik nima bo'lmagan, faqat natura bir narsalarni ayirboshlash bilan shug'ullangan bo'lsa kerak deb har qanday tangada chiqqan nimani nima deydi, bu suvdiylarniki bo'lishi kerak. Demak, suvdiy ism bo'lsa kerak deydi-da, men ham boshda oldilariga borib, o'sha aspirant paytimda hali dissertatsiyamni yoqlashdan oldin oldiga borganda, hatto dissertatsiyamda ham o'sha tangalarni o'qishlarini berganman. Endi bu kandidatlik, nomzodlik ishimda nima degan bo'lsa, o'shani keltirganman. Himoya qilib bo'lgandan keyin bir 30 yoshda sal oshganda qarasam, umuman teskarida. Umuman masalan, nimaga deb bitta tangani 5 ta kitobini solishtirsam, 5 ta kitobida ham maqolasida ham
bir boshqacharoq o'qigan, keyingisida boshqacharoq, bitta bir-biriga o'xshash tanga, o'sha qo'shaloq portretlar, o'sha tamg'a, o'sha yozuvlar turibdi, bir-biridan farqli. Nimaga shunaqa ekan desa, birinchidan nima deydi? Boyagi yondashuv noto'g'riligi, ya'ni turkiylarga nisbatan. Keyin ikkinchidan tanga shunoslarining deyarli yo'qligi. Hozirgi kunda ham o'zbeklarning ichida tanga shunoslar yo'q. Mana rahmatli Andrey Kubatin 10 yilcha o'sha tangalarga o'zini xizmatini ko'rsatib ketdi. 10 balki 15 yilcha nima qilgandir birgalikda o'qidik. Biz nima uchun to'g'ri o'qiy oldik? Birinchidan sug'di yozuvni juda ham yaxshi o'rgandik. Keyin nima yondashuvni to'g'ri qo'ydik. Demak, shu yerda ko'zi qisiq, uzun sochli, yuzi dumaloq, soqolsiz bir odam turibdi. Turkiy deyapdi. Hatto bizdan oldingilar ham eski turk tangalari deb yozyapti qiyofasiga qarab, lekin yozuvini noto'g'ri o'qishyapti-da. Shundan keyin demak, bunda turkiy unvon bo'lishi kerak deb o'ylab ko'ryapmiz. Biror hukmdorning ismi bo'lishi kerak. Aynan turk xoqonligi davriniki bo'lsa, 6-8-asr, shularning ismlari uchrab qolishi kerak dedik. Yana undan tashqari harflarning o'zi 18 ta sug'diy harf bor-da, bilasiz. Harf belgisi. O'shani yaxshilab o'rganib olgan har qanday odam o'qiy oladi aslida. Men mana shogirdlarga, talabalarga ba'zan ko'rsataman, chizib yozib ko'rsataman, mendan keyin ular ham o'qib boshlashyapti. Ya'niki ular sug'diy yozuvni juda ham yaxshi o'rganmagan, tilchi bo'lmaganligi uchun ham bunaqa xatolarga, yanglishuvlarga yo'l qo'ygan deb o'ylayman. Lekin o'sha paytda ham 1960-80 yillarda katta-katta kataloglar chiqargan Olga Ivanovna Smirnova degan bir numizmat so'zshunos bo'lgan. O'sha qadimgi sug'diy yozuvlarni yaxshi o'qigan. Bir 5-6 ta turkiy unvonni topgan bular. Hattoki o'sha juda ham obyektiv yondashganini ko'raman, faqat uni turkiylarga yondashganda emas. Savolni to'g'ri qo'ya olgan, o'sha ismlarni, unvonlarni yaxshi topa olgan. Biz ularning ishini davom ettirib, masalan 4-5 ta unvon topgan bo'lsa, bizaniki 20 dan oshib ketdi. Ismlarimiz hozir birozdan keyin buni ham chuqurroq aytamiz. Lekin turk xoqonligining tangalari degan narsani o'sha atamani tushunchani biz bilan birgalikda keyin Ritvladze ham fikrini o'zgartirib, u ham bu kishi ham ancha-muncha o'qiy boshladi. Shunda bir vaqtda o'sha 2006-2007lardan boshlab, demak, nima qildik? Aynan turk xoqonligining tangalari bu. Bo'lganda ham g'arbiy turk xoqonlarining Toshkentda choshda zarb qildirgan tangalari deb mana dunyoga ayta boshladik, ilm dunyosiga. Qancha qarshiliklarga duch keldik, tanqidlarga duch keldik, lekin baribir yengib chiqdik desak ham bo'ladi. Bugungi kunda shu atama ishlatilyapti. Ungacha bu tangalarni Dremit Yurkskiy Manit Sredni Aziyani, O'rta Osiyoning qadimgi turk tangalari deb aytib kelishardi, lekin qaysi sulolaga, qaysi hukmdorga tegishliligi masalasi bir o'rtaga qo'yilmagan edi. Mana shu bizni ulushimiz, fanga qo'shgan hissamiz bo'ldi. Mayli. Man sal orqaga qaytamanda, mayli. Bitta o'zimni qiziqtirgan savol qolib ketibdi. Boyagi ayirboshlash masalasida, ya'ni tanga pul tanga tizimi yaxshi rivojlanishdan oldin ayirboshlash bo'lganku. Hozir siz gapiryapsiz, men o'ylab bir narsani yechimini topolmay o'tiribmanda. Deylik, endi katta-katta ayirbosh bo'lsa tushunarli, qo'yga mol yoki molga bir necha qop bug'doy va hokazo. Mayda-mayda ehtiyojlarni taqsimot qanaqa bo'lganiki, masalan, kimgadir idish kerak, mayda chuvda, kimgadir kiyim kerak, qoshiq kerak, 1 kilo olma kerak. Mana shu qanday bo'lgan, masalan, men birinchi xayolimga kelgan taxmin, bu payt hamma o'ziga kiyim tikkan, o'ziga idish yasagan, men bu olma polma, meva-chevani o'zi yetishtirgan, bozorga olib chiqilmagan bu narsa. Men birinchi kelganman taxmin. Chakana savdoni nazarda tutyapsiz. Chakana mayda chuvda savdosi shunaqami yoki boshqa bir tushuntirish bormi? Buni qarang, to'g'ri, ayrim jamiyatlarda, ayrim sulolalarda yoki davlatlarda unga ehtiyoj uncha bo'lmagan joylar bor. Masalan, tasavvur qiling. Bugungi o'sha Qozog'iston dashtlari, butun Sibir, Oltoydagi kengliklarda yashaydigan aholi uchun ularda murakkab emas-da boyagi ijtimoiy aloqalar. Bo'lsa, ularda otlar bor, qo'ylar bor, o'tov bor, sut mahsulotlari bor-da. Bug'doy, bug'doy shu almashib yoki o'zlari yig'ib olib, bunga ehtiyoj bo'lmay yashashi ham mumkin. Qo'yini olib keladi, so'yib, yeb yoki o'shani yog'ida foydalanib, ovqat pishirib ketaveradi. Demak, ko'p ehtiyojlarni o'zi qondirgan. Faqatgina shahar sozlik, shaharchilik, odamlar ko'cha nimalar bo'lib yashay boshlagan edi, katta murakkablashib, har xil toifa, hunarmandlar, dehqonlar, harbiylar, amaldorlar yashay boshlagan
navoiylar bu şey paytda endi navoiy endi baribir kartoshka endi kartoshka payt bo'lmagan, piyoz bo'lgan. Piyozni olish uchun albatta u mana ikkita nonimga menga piyoz ber degan bo'lishi ham mumkin yoki mana tangani, mana palonning tangasi shu tangaga almash degan. Keyin boshqa tomondan nima bor? O'sha sug'diy hujjatlar bor, muxtoq hujjatlarida aytiladiki, nima deydi? Shuncha pani, ya'ni pani degani bu inglizchada fen deyiladi, ana penni deyiladi. Penni deyiladi. Nemischada fenning. Fenni, anaqada xitoychada fen. Asli hindchada pana degan so'z bo'lgan. O'sha pana degani o'shanga, masalan, bitta kumush dirhamga, tasavvur qiling, dirhamga 200 ta unaqa pani berishgan. O'sha bitta sigir olmoqchi bo'lsa 10 ta dirham bergan. Demak, 1000 dan ortiq nima bo'lib ketyapti? Tanga mis nima beryapti? Pani beryapti, chaqa beryapti. Yoki ot qimmatroq bo'lgan, unga 20 ta, masalan, 10 ta dirham emas, 20 ta dirhamga shuncha nima oldim deyapti. Tasavvur qiling, o'sha paytdan yo'lga chiqib aniqlasa ham bo'ladi. Keyin xitoyliklar ham aytadi, bularda deydi, tangalarda insonlarning tasviri bor dedi, hayvonlarning tasviri bor. Xitoyda unaqa emas, faqat nima dedi, bir Tunbao degan nimasi bor ularning o'zida 4 ta iroglif qo'yib qo'yadi. Shunaqa nimasi shunday bir kimdir sayyohlar kelib, ularning puli shunaqa, shunga shuncha narsa beradi degan narsalarni yozib ketganligiga qarab biz nimani qancha nimaga almashganligini bila olamizda. Ayniqsa yoki mana qul savdosi hujjatlarda ham yoziladi. Shuncha nimaga palon fors qizini yoki palon nima qizni shu palonlarga sotildi deydi yoki uyg'ur hujjatlarida ham bor. Shuncha yarmoqqa yoki shuncha oqchaga shuni almashdik deydi. Oldik yoki shuni sotib oldik degan narsalar bor. Shundan yo'lga chiqib aniqlay olamiz, ya'niki faqat u idishni yasab, u qiyin, masalan, u kun bo'yi nonvoylik qilgan odam qanday qilib borib ko'za yasaydi-da? Ya'ni u paytga kelib hamma o'zi idish yasamagan. Yo'q, yo'q, hamma narsa o'z kasbi bo'lgan. O'troq xalqda aynasa shahar aholisida bu shunaqa nima bo'lgan? Ko'chmanchilarni aytishadi yoki qadimgi davrda aytishadi, hamma o'zini birlamcha ehtiyojini yasab olgan. Imkon bo'lganda ko'za, idish, kosa, tovog'ini yasab, kiyimlarini tikib olgan. Ko'chmanchilar ham har doim birday emas. Ko'chmanchilarni Farhod Maqsudni aytgani bo'yicha boyagi rezervlardan yoki o'sha nimalardan, manbalardan ko'p foydalana oladigan jamiyatlar bor. Nisbatan kam unaqa ehtiyoj bo'lmagan jamiyatlar bor. Misol keltiradigan bo'lsak, Turk xoqonligida shahar sozligi ham bor, boshqa xalqlar bilan qo'shnichilik ham bor. 100 ga yaqin unvonlar, mansablar, nimalar, lavozimlar bor-da. Ularda albatta tangaga ehtiyoj bo'lyapti. Ko'chmanchi asosli negizli. Lekin ulardan Turk xoqonligi 6-asr bo'lsa, 16-asrdagi qozoq xonliklarini ko'raylik. Deyarli tanga chiqarishmagan, zarb qildimak. To'g'ri, Toshkentda bo'lgan paytda Tursulxon, boshqalar bitta-ikkita qozoq xoni o'zining tanga pulini chiqargan. Lekin ular o'sha keng dalalarda, o'sha dasht qipchoqda yurgan paytda deyarli pul nima qilmagan. Yaqin yillargachada, tasavvur qiling. Ular bilan bir vaqtda hukm surgan Qo'qon xonlari, Xiva xonlari, Buxoro amirligida albatta tanga bor. Hatto shunaqa nimaki, Xorazmda agar siz oltin tanga chiqarmasangiz sizni hukmdor deb tan olmaydi xalq. Lekin Xorazmda oltin yo'q. Nima qilish kerak? Har doim Eronga bosirib boradi bular. Bu Eronda borib, o'sha talab yoki bo'yniga nimani qo'yib, o'lpon olib, ya'ni bu hukmdor bo'lishning talabi. Hukmdor bo'lgandan keyin xalqqa shuni qabul qildirish uchun qiladigan ishi qo'shinni olasan, ketasanda ulardan g'alaba qozonib, keyin oltin olib kelib, oltinda o'zingning palon xonning zarbasi qarang, shunaqa nimalar ham bo'lgan. Qoyil. Shu narsa nimada qiziq tasvirlangan? Komil Ikromov bor-ku, Akmal Ikromov farzandini. Uzr. Pexotniy kapitan degan romani bor. Alloh Qulixon davridagi Xivaga bag'ishlanadi. Alloh Qulixon taxtga chiqqanda podshoh unvonini olish kerak u. Podshoh unvonini olish uchun urush qilib g'alaba qozonish kerak. Qayerga hujum qilamiz deydi. Xorazonga, Eronga yursak, hozir sal kuch kamroq qozoqlarga deydi. Yo'q. Qozoqlarga bostirib kiradi. Endi qanaqadir siyosiy sabab ko'rsatilmagan, kitobda, balki hayotda sabab bo'lgan. Qozoqlar qochadi.
daşta aylanıp üçlab bir kancasını öldürüp kallasını op gelip xonga topşirishadi. U 30 ta kallaga anu zarrin xilat sovg'a qilinadi jangchilarga. Ton. Ton sovg'a qilinadi. Keyin o'sha kallalarni olgandan keyin shuncha odamni o'ldirdik, g'alaba qozondik deb kelib nima poytaxtga kiradi, o'zini podshoh deb e'lon qiladi. Yurish qildi, g'alaba qozondi deb. Ha, ya'ni talabi bajardi. Ha, undan keyingi faoliyatida keyin Xurosonga bostirib kirdi, Eronga bostirib kirdi, shunaqa bo'ldi. U Eldor bey mana o'sha Xiva xonlari misolda aytdiz-a. Xiva xonlari juda ham qiziqda bular, endi u yerda aholi erkin nisbatan atroflari cho'l, dasht, turkiy aholining juda bir qaynoq xalqlari yashagan yerlar, yashagan joy. Ularga faqatgina tilla, oltindan tanga zarb qilishi yetmaydi. U o'sha nima deydi? Ba'zan aynan Chingizning urug'idan bo'lishi shart. Shart va o'zlarida Chingiz urug'idan bo'lgan odam yetishmay qolsa yoki yosh bo'lsa, boradida ular qozoq tashlariga dasht qipshoqqa borib, qozoq xonlarini olib kelib iltimos qilishadi. Qancha amaldorlar oldiga obro'yli odamlar borib, iltimos sizga shuncha aqcha pul beramiz. Siz kelib xonlik qilib berasiz. Yo, men dedi, yaxshi yashayapman dedi u xon. Keng dala, ximiz dedi. Nima qazi dedi-da. Sening shaharinga borib, u yerdagi fisq-fasod, u yerdagi har doim bitta joyda o'tirish menga keragi yo'q desa ham, ba'zan o'g'irlar, ba'zan iltimos qilib olib kelishadi. Ular ham ba'zan qochib ketadi. Bir yilcha, 6 oycha turib. Xonlar. Xonlar, qozoq xonlari, o'sha Xiva xonlari bo'lib turgan paytlar ancha-muncha bo'lgan. Ularning ko'ngli yaylovga o'rgangan. Yaylovga tasavvur. Ya'ni Xivada o'zida Chingizilik qolmagan sababli bo'lgan. Qozoq dashtidan olib keladi. O'sha Chingizilik qozoq xonlari Chingizilardan bo'lgan, bilasizlar. Endi o'zbek xonliklarida biroz o'zgartirilgan. Qo'qonxonlari ming qo'ng'irotlar deganday, Xivada, Buxoroda mang'itlar deganday, qanaqadir o'sha 500 yil bo'lmasa ham 400 yildan beri shakllanib kelayotgan an'anani buzib yuborganda bu bizning o'zbek xonlari. Ba'zan tarixchilar aytadi, o'sha Chingizilarga suyanib faqat shulardan qilib kelganda yaxshi bo'lardi. Ular dedi, bosh-bosh dog'lik qildi bular o'zbek urug'larini nimaga olib chiqdi dedi. Tarix o'tgan narsa o'tdi. Lekin tangaga qaytadigan bo'lsak, o'sha davlatning sulolaning qanchalik o'zini boya chet elga xorij bilan bordi keldi qilishi yoki o'zini hukmdorligini ko'rsatishi, boyagi tanga zarb qilish degani bu hukmdor kuchini ko'rsatish. Faqat iqtisod emas bu yerda, madaniyat emas. Shunday nima qiladi? San'at darajasiga ham olib chiqqan holatlar borda. Mana ko'shonlar tangasini ko'rasiz. Kamida 5-6 ta ilohning nomi rasmi bor. Omo dedi, Umay qadib Umayga to'g'ri keladi ayol. Mikro san'at. Mao deb qo'yibdi, Moh. Moy xudosi. Yoki boyagi Budda deb Buddani rasmini chizib, yonida shunday chiroyli qilib nima qilib qo'yibdi. Oltin tangalar yana ham. Katta-katta ko'shon tangalari. Shunday endi bizni Turk xonligininki yoki Sug'ut hukmdorliklarining tangalarini 3 tur barobar katta ham, qalin ham, shunday otsangiz birov boshida yoradigan darajada. Ko'shonni aytaman. Ha, ko'shon tangalar. Tasavvur qiling, 2000 yil oldingi tangalar shu darajada mukammal va hatto Meksikalarda, Braziliya bozorlarida ham, muzeylarda ham shu narsalar sotilar ekanda, mana ko'chada nima qilib o'tiradigan odamlar aytadi, bizdan borib o'sha yerga tasavvur qiling, Yevropada chi qancha arab davlatlarida. Shu darajada ko'shon tangalar men ko'rganman, chelakka solib, endi masalan 100 tasini solsangiz bir chelak bo'lyapti endi. Turk xonligining tangasini 1000 ta solsangiz bir chelak bo'lishi mumkin, ularnikida 100 tasiga to'layapti-da. Hozir o'sha siz aytgan davlatlardan ko'shon tangalari topilgan. Yo'q, u yerga bu yerdan bizning shovozlar u yoqqa chiqarib yuborgan, har xil olg'ir odamlar chiqarib yuborgan va Braziliyaga yoki Meksikaga borib ko'chon bozorlarini aylanib ko'shon koinis deb sotyapti dedi, qarang. Koin. Shunaqa holatlar ham. Nimada ham bor bilsangiz, internetda ko'shon tangalarining kataloglari bor. Qanaqadir o'zi mana shu qora bozorlarda rosa aylansa kerak. Bir kun shu mavzuga ham menimcha kelishimiz kerak, chunki birinchi marta emas, va ikkinchi mavsum boshlagandan beri qarang. Ustoz aytibdi, Braziliya, Meksikagacha ko'shon tangalar yetib borib, shunchaki bir qayerdan kelib qolgan tanga emas, ko'shon tangalarida. Shunday. O'zbekistonning nomini bilmasdim, qayerda joylashganligini, lekin ko'shon tangasini sotyapti. Oldinroq boshqa ustozimiz Rustam aka Jabborov aytdi,
Qayerdan Navoiyni qo'l yozmalarini topib keldik? Gavayidan. Gavayi orollaridan. Gavayidan-da shu va Yunonistonni bir orolidan ham chiqdi eksponatlar O'zbekiston tarixiga oid. Qanday qilib shu narsalar dunyoga tarqab ketgani haqida bir suhbatmi, bir izlanishmi qilishimiz kerak ekan. O'zi mana bu Peter Frankopanning kitobida ham Buxoro tangalari Germaniyada aniqlangan o'sha ya'ni tashqi savdo uchun alohida tangalar ishlab chiqarilgan tushunishim bo'yicha ular Germaniyadan topiladi degan ma'lumotni keltiryapti u ham. Germaniyalarga borib qolishi bu boyagi Xorazm tomonidan ko'proq bo'lgan. Bular endi Xorazm shohlar anishtiginiylar bo'ladimi, undan oldingi afriqiylar bo'ladimi? Ko'proq Ural, Volga bo'yi bilan savdo sotiq qilganda bu payt slavyan qabilalari yoki ko'chmanchi turklar tomonidan deyarli tangadan foydalanmagan, Kiyev ruslari ham keyin nima qilgan? O'sha tangalari boyagi Skandinaviyadan ko'p topiladi. Chunki boyagi ruslar, ya'ni Skandinav xalqi slavyanlarning nimasiga yurishib, hatto Volgagacha kelgan bular. Volga bilan Kaspiygacha kelgan. Bu yo Xorazmga yaqin, Xorazmni slavyanlarni boshqargan. Boshqargan o'sha rus xalqlari vakillari, o'sha nima Alek deydi, boshqa o'sha Skandinav xalqlari, germanlarga yaqin bular. Shular varyak derbadi ular. Varyaklar. Shimoliy german qabilalari. Shular keyinchalik rus slavyanlarning katta bir qismi uchun nom berib yubordi. Ya'ni ruslar slavyanlashdi. O'sha xalqning aynan Skandinaviyada topilayotgan tangalar aynan o'sha ilk hali rus slavyanga aylanmagan ruslarning olib borgan tangalar. Ba'zan qaroqchilik qilib tortib olgan xorazmlik savdogarlardan, ba'zan xorazmlik savdogarlarning o'zi o'sha joylargacha borgan. Keyin tangalar kumush tangalar topilsa, u yerda tanga pul vazifasini bajarmayapti. U yerga borib qimmatbaho buyum vazifasini bajaryapti. Boylik deb olganda shuni nimani qilgan ko'p topilib turadi bu narsalar. Endi bizni nima bo'lganda ham tanga pul tizimi O'rta Osiyoda aynan qayerda ko'proq, aynan qaysi davrlarda ko'proq zarb qilingan degan savol tug'ilishi mumkin. Bu boya aytib o'tgandik, miloddan oldingi 1000 yillikning so'nggi asrlaridan boshlanyapti. Xorazmda, So'g'da, Baxtriyada keyinchalik Choshga o'tyapti. Chosh tangalar masalan 3-4 asr milodiy. Farg'onada 7 asrda, ya'ni Farg'onada nimagadir hozir ham kam topiladi tanga. Soni ham kam, endi ba'zilar arxeologik qazishmalar kam bo'lgani uchun yoki o'sha qatlamlarga tek tushmaganligi uchun chiqmayapti deydi. Yo'q, u hozir bizni shovozlar boya aytgan olg'irlar juda ham ko'p tangalarni hozir bozorlarda o'ynatadi. Mana Tizikovka bozoriga borsangiz ham sotib o'tirganini ko'rasiz. Qadimgi tangalar. Ha, qadimgi tangalarni va demoqchi bo'lganim, hozirgi kunda juda ham bular faollashib qolganda, har bir viloyatning o'zi o'sha yodgorliklarda qorong'ida boshqa paytda odamlarning ko'zini sham g'alat qilib ozgina qazib arxeolog qatlamni bir joylarini buzib tashlab olib kelib, keyin mayli ular ham bizda kolleksionerlik faoliyat taqiqlanmagan. O'zida tanga pul yig'ishni xohlaydigan, istaydigan odamlar, qiziquvchilar ko'p. Ular sotib olib, bunaqalar baribir bir kun rasmi bo'ladi yoki o'zi muzeyga kelib tushadi yoki bo'lganda juda ham ko'pda bizda tangalar. Aynan qiziq tomoni mana Turkiy davlatchilik deymiz, nimada o'sha Kushondan keyingi mana Eftaliylar, Xiyoniylar davlatlari 4-5 asrlarda ularning tangalari ham bizning hududda yoki Shimoliy Afg'onistonda ko'proq chiqyapti. Turk xoqonligi, g'arbiy Turk xoqonligining markazlari bilasiz, Qirg'izistonda Suyab shahri bo'lgan. Hozirgi To'qmoq shahrining o'rni yaqin keladi. Keyin Qozog'istonda Taroz, Merke degan tomonlarda yoki Isfijob, Sayram tomonlarda va bir qismi yozma manbalarda aytiladi, Toshkentda Choshning shimoliga ko'chirib keldi deydi poyt boshqaruv markazini. Masalan, Tunyobi xoqon deydi, 618-630 yillarda hukmronlik qilgan. Uning 5 xil tangasi bor. 5 xil tangasi ham aynan Toshkentdagi qadimgi yodgorliklardan chiqadi. Qadimgi shahar qoldiqlaridan. Men Qirg'izistonga, Qozog'istonga borib ma'ruza o'qisam tangalar haqida, ular ham savol, balkim siz ertadir buni aynan Toshkent zarb markazi bo'lgan, tanga bostirish markazi bo'lgan Turk xoqonligining deyapsiz. Balkim Chimkent tomonda, balkim o'sha Qirg'izistondan ham topilib qolsa Turk xoqonliginikini deb aytishimiz mumkindir. Men aytdim, hozir topilgan 99% Choshdan chiqyapti. Shunga asoslanib Turk xoqonligining tanga bostirishi aynan Toshkentda bo'lgan deymiz. Yozma manbalarda ham poytaxtni boshqaruv markazini bu yerga ko'chirdi degan ishoralar bor. Jabuqat, Xotinkat degan shaharlar bo'lgan mana Choshda deb aytgandan keyin boshqa tomondan dedim, shunday ma'lumotlarni keyin juda ham chuqur o'rgana boshlaganimda
Türk xoqonligi bu yerga kelgan paytda bu yerda mahalli yerli bir sulola bo'lgan. Ularning tangalari bor, ularning tangalarining ustiga Türk xoqonlari o'zining rasmini, o'zining ismini, unvonini qo'yib bostirib olgan nimalarni ko'ryapmiz. Shunga asoslanib mana aynan Toshkentda boshqa joyda bunaqa kuzatilmaydi. To'g'ri, Farg'onada xoqon unvonli, Samarqandda xoqon unvonli, hatto Turon hukmdor xoqon unvonli tangalar bor, lekin ular u yerda qanaqadir tizim, uzviylik ketma-ketlik uncha ko'rinmaydi, lekin aynan Toshkentda 24 ta tipda turda tanga bor. Hammasi bir-biriga o'xshash tamg'a, bir-biriga o'xshash unvon, bir-biriga o'xshash qiyofa, o'sha biroz ko'zi qisiq hukmdor, uzun soch, yelkasigacha tushgan, soqolsiz. Shunaqa nimalardan kelib chiqib, men ularga ancha isbotlab berdim. Qiziq bir voqea aytib bersam, nimada 2010-yillar atrofi yo 2007-da qadimgi turk tangalari Chosh vohasining qadimgi turk tangalari degan kitob chiqarganman rus tilida. Andrey Rahmatovning ham ancha xizmati bo'lgan edi. O'sha kitobni olib borganimda katta turkologiya konferensiyasi, kongressi bo'ldi nimada, Izmir shahrida. O'sha yerda kuchli turkologlar bor, Orxun yozuvlarini o'qiydigan yoki o'zini turkolog deb biladigan tarixchilar, yoshi katta insonlar, mana Osman Sertqaya degan olim bor. Shu odamning oldiga meni olib borishdi, hali yosh yigitman. Mana Boboyorning kitobi. Mana rasmlar tangalarda dedi. Nega sizlar dedi shu paytgacha shu tangalar qadimgi turk tangalar yoki turk xoqonligining tangalar degan so'zni aytmay keldinglar. Mana bular o'qib, mana Tardu xoqon istamining mana xoqonligining quruvchisining o'g'lining ismi turibdi. Nevarasi Tunjabuning ismini topyapti. Nega sizlar topmadinglar shuni? Yo'q dedi, qardeshim dedi, o kishi yonidagi boyagi turk tarix qurumi bor, turk tarix akademiyasi, katta tashkilot. Yusuf Xolachovli bey orada nimalik qilyapti endi, tushuntiryapti. Usmon bey aytdiki, juda ham muammoli narsa bu. Menga har kuni qo'ng'iroqlar bo'lyapti. Xalq ularda bilasiz, Turkiyada juda tarixga, milliylikka e'tibor juda katta. Qo'ng'iroq qilib, hatto uylarigacha kelib so'rashyapti ekan, izoh talab qilyapti. Nega dedi, sizlar 50 yildan beri izlanish olib borasizlar-da shunaqa turkiy tangalar haqida gapirmagansizlar. Desa keyin shu narsadan jonimga tegib ketdi. Mana dedi, qiziq tomoni mana dedi. Tanga dumaloqa dedi cho'ntagidan turkcha mana Atatürk rasmi tushirilgan turkcha lirani deb qo'ygan lirani chiqarib ko'rsatib, bunaqa qilib o'qiganda bunaqa chiqyapti, retvlazi bunaqa topyapti. Bunaqa qishaytirib burab qarasangiz boshqacha nima chiqyapti. Dedi, xuddi mening o'qishlarimni bir asossizday deganday qizarib ketdim-da endi birdan chiqdi-da. Men aytdim, cho'ntagimdan 200 so'mlik pul bor edi o'zimizning boyagi sher nima yo'lbarsasi ikkita nima shartta shuni oldimda mana bu yerda dedim O'zbekiston Respublikasi deb qo'yibdi, qalbakilashtirish taqiqlanadi qonundan deb yozib qo'yibdi. Buni kimsa dedim Turkiya Respublikasi ham deb o'qiy olmaydi, Qozog'iston Respublikasi ham deb o'qiy olmaydi. Bu tanga degani unaqa sizga aytganingizdek hamma unday bunday o'qilaveradigan narsa emas, bu sobit mustahkam narsa, qanday yozilgan bo'lsa shunday o'qiladi. Aniq yozuv. Yozuv bor. Keyin meni olqishlab 10 kishilab kishilar qarsak chalib yuborishdi. Yo, u kishi juda ham olijanob inson ekan. Keyin Istanbulga olib kelib, og'ir-og'ir kitoblarni kopiya qilib berib, menga juda ham yordami tegdi. Demoqchi bo'lganim, mana shu turkiy tangalarning o'zida butun tariximiz yashirinib yotdi, katta muammolar yotdi-da, Eldor bilasiz. Eng qizig'i turk degan so'z o'sha 6-asrning oxirida birinchi men yozmamanbalarda uchrayapti. Tasavvur qiling, tangada unday, biroq qog'ozda emas. Endi xitoyliklar to'g'ri 6-asrlarda tujuyi deb yozgan, turkut deb o'qiy, turkut, turkut deb o'qisha yoki turklar deb o'qisha tujuyi degan so'zda. Tuju turk degani kuyi qut, ya'ni turklarning baxti deganda har xil muammolar tortishib yurilardi. Aynan bu so'z turkutdan emas, boshqa ham emas, turklar emas, turk ekanligini tangalar aynan Toshkentdan, Choshdan topilgan tangalar isbotlab berdi-da. Shundan keyin borki qizig'i o'sha tangada uzun sochli millolar ingichkagina soqolsiz bodom sifat ko'zli tanga chiqdi. Bir 10-tacha shunday nusxasini yig'dik Andrey ekamiz. Hammasida sovet tilida Pani Akarti Turk xog'on, ya'ni pani boyagi aytganday tanga. Akkart mayda tanga. Kattaroq tanga bu, yubileyni tangaga o'xshab ketadi-da, hatto chunki boshqa tangalardan ikki barobar katta. Turk xoqon so'zi uchraydigan tanga katta nima degani? Lekin nomi pani demak. Pani boshlaydi, tanga degani. Turk xoqonning, Turk xoqon tomonidan bostirilgan tanga degan yozuv turibdi sovutchada. O'shani aniqlagungacha bir 5 yil o'tdi-da.
bitta donasini izlab ikkita harfini topib olamiz, yana izlanamiz bir beshta harfini. Shunaqa muammolar bo'ldi va ayrim olimlar aytdi, bu Orxun yozuvlari o'qilganda qancha hayajon, qancha bir yangilik yaratgan bo'lsa, sizlarning tangani o'qishlaring, aynan Turqoqonning tangalarini aniqlashlaring shu darajada nima bo'ldi, katta bir kashfiyot bo'ldi dedi. Lekin u paytlar O'zbekistonda bu narsa unchalik qadrlanmadi bizaniki, soyada qolib ketdi boshqa narsalar. Qadr soyada qolib, ya'ni mana kashfiyot bo'ldi deb gapirilmadi. Soyada turib-turib hozir xuddi hamma doim bilgandek bemalol gapiryapti. Oddiy. Hamma bor ekan, bu oldindan 100 yildan beri aytilib kelayotgan narsa-ku. Qanday mashaqqatli jarayonni boshdan kechirdi. Uni hech kim inobatga olmayapti. Kashfiyotni anu rohati yoritilmay qolib ketdi-da. Lekin aslida o'zimizda mana shunaqa jiddiy kashfiyot bo'lgan. Buni jiddiyligini men o'zimni misolimda tushuntira olaman, chunki bolalikdan endi shu nima adabiyot topsam o'qiyman-da, o'zimiz tarix bo'yicha endi bilasiz, chekka joyda eng oson nima topiladi? Sovet davrida chiqqan tarix bo'yicha kitoblar, mualliflar ham sanoqli, Rutveladze, Zagdullayev, Pugachenko va Rempel, Kastetskiy va hokazolar. Mana shularni kitoblarini o'qiganmiz, qarang qanaqa tasavvur hosil bo'lyapti bizada. Endi boshqa mualliflar ham bor. Birinchi ismi kelganlarni aytdim. Ilk o'rta asrlar tarixi haqida gap ketganda shunaqa gap ketadiki, turk qo'qonligi davri bo'lsa, turklar keldi, mintaqani zabt etdi, hokimiyatini o'rnatdi. Lekin ichki tuzilishi, davlat boshqaruvi va hokazo deganda turklar ko'p aralashmasdi. Men bu o'zini Sharqiy Turkistondagi shaharlarda turib, bu yoqdan o'lpon yig'ardi. Bu yoqdagi mahalliy hokimiyatchilar, kichkina viloyatchilar o'zi tanga chiqarib, o'zi boshqaruv tizimini yo'lga qo'yib, o'zini hayoti bilan yashagan degan shunaqa tushuncha bor edi. Keyin tangachilik tizimi, iqtisod tizimi deganda sog'dlar savdogar, sog'dlar tanga chiqargan, sog'd ixshidlarining tangasi, sog'd tangalari, sog'cha yozuv. Men o'ylardim, turk xoqonligi boshqargan ularni, shunaqa katta davlat bo'lganda qanday uni o'zini tangasini chiqarmagan? Mayli deylik, bu sog'dlar shunchalik madaniy jihatdan ustun bo'lgan taqdirda ham ulardan o'rganish kerak edi-ku. Masalan, kelyaptida tanga tizimi yaxshi ekan, bizni boyitar ekan, bizni yo'lga qo'yaylik deyishdi. Bizga ham kerak degan. Ha, bu yoqda qanaqa tazavvur bo'lib, qarab tangani boshimizga uramiz. Ipakdan beri, go'shtdan beri ketdik biz. O'zi bir faqat o'lpon yig'adigan bir qaroqchi deb tasvirlayapti. Shunaqada keyin mana ustozning kitoblarini, maqolalarini o'qidim. O'zlari bilan bir 10 yildan beri tinimsiz bu mavzularni gaplashamiz. Hozirgi tasavvur mutlaqo boshqacha. O'zim ham endi qaysidir ma'noda g'arbiy turk xoqonligi bilan shug'ullandim, shug'ullanib kelyapman. Endi tangalari bilan emas, tili, yozuvi bilan. Tasavvur mutlaqo boshqacha, faqat tanga masalasi emas, o'sha yozuv masalasi ham mutlaqo boshqacha. Shaharsozlikda aytmaysiz, madaniyat. Qarang, g'arbiy turk xoqonligi konkret davlat, konkret boshqaruv tizimi bor. Har bir viloyatga o'zini tudunni qo'yapti, noyibi bor. Keyin mahalliy hokimchasi bor-ku, masalan bir qaysidir viloyatni hokimi, deylik mahalliy bir unvoni bor, ixshidmi, bir nima shohmi, afshinmi bo'lsa, mayli san aholi uchun afshinsan, biz uchun eltabarsan. Man o'zimizni ro'yxatga eltabar sifatida yozib qo'yamiz, bizga hisobot berasan. Tizimi bor konkret, o'zini tangalari bor, o'zini nomi bilan, unvoni bilan tanga chiqaryapti xoqonlar. Nima deydi, konkret bir davlatchilik boshqaruvi borda, ipak terib ketadigan o'lponchilar emas. Mana shu tangalarni ochilishi ham, yozuvlari o'qilishi ham mana shu g'arbiy turk xoqonligining tizimi haqida shunaqa tushuncha beryapti. O'zlari o'zini nomi bilan tanga chiqarib, ham demak iqtisodiy hayotni qo'lda ushlab turibdi turk xoqonlari, ham nima deydi, tanga bu faqat iqtisod emas, bu legitimlashtirish masalasi-ku. Ya'ni shu sizni hukmdoringizman va shu uchun tangangizda mani ismim, rasmim turibdi degan narsa bordi. Shunday, o'zini rasmi, ismi bilan ya'ni
Qaysidir ma'noda o'zini davlat ekanligini ham ko'rsatib beryapti-da bu tangalar bilan. Bu o'sha katta narsa. U yerda ancha mafkura ham yotibdi. Mana o'sha 24 turdagi tangasiz choshda zarb qilingan g'arbdagi turk xonligi tangalarida bittagina narsada sug'diylarga xos o'sha otashdon boyagi olov yonib turgan idishning nimasi tasviri bor-da. Yonida baribir qadimgi turk tamg'asi bor o'sha o'zining gerbiga o'xshash. Tog' ichkisini eslatadigan bittagina narsa qolganlarida faqat o'zlariga xos nima o'q yoy ko'rasiz yoki qaysi bir nimasida humo qush tasviri xoqon turibdi yonida yarim oy bilan ustida yulduz hammasida bir xil etnik qiyofa ko'rinish o'sha ozgina ko'zi qisiq boyagi nimada qiziq tomoni shu tangalarni men borib tanitib Turkiyada Qozog'istonda ma'ruza qilgan paytimda konferensiyalarda ilmiy yig'inlarda birinchi qo'l berib savollar bormi deb ma'ruza qilib bo'lgan qo'l ko'tarishadi birdan shu xayolimga keladi o'sha savol deyman qanaqa savol tangalardagi yarim oy bilan yulduz siz aytganday 6 asrning oxiriga 7 boshiga tegishli ekan Tardoning tangasida turgan ekan u qayerdan kelib qoldi bu islom ramziku deydi men aytaman yo shu savolga javob bermay qo'ya qolay nega sizlar nega mana bu turk degan so'z qanday yozildi t qanaqa r qanaqa shuni so'raymaysizlar-da dedim. Hamma bir xil savolni 10 yildan beri menga shu savolni berasizlar. Bilib olganlaring o'sha mafkuraviy yondashib, yarim oy bilan yulduz nima qilib yuribdi? Oddiy dedim. Bu nima? Bu islomga turkiylardan o'tgan davlatchilik hokimiyat ramzi. O'sha desam, ha, to'g'ri vaqada dedi. Demak, turklar faqat shuni olgan ekanda deb yana milliy o'ziga turkiylardan chiqib, o'zbek bo'lsa, qozoq bo'lsa, qirg'iz bo'lsa shu bizning belgramimiz dunyoga tanilgan ekan shu faqatgina bizni tangalarda bormikan deb ona qiladi yo'q dunyoga ko'rpani o'ziga tortadi men aytamanda aslida osmonga bunday qaragan odam kechqurun chiqib oy yarim oy bilan yulduzni ko'radi buni qaysi ikkita oy bilan nima chiroyli yorqin porlab turgan yulduz birga kelib qolsa baxt timsoli ramzi deb biladida shuni bir joylarga chizadi qo'yadi bunga ajablanmaslik kerak va bunaqa nima deydi hayajonlanib to'lqinlanib ketishni ham keragi yo'q bu narsa oddiy deyman bundan boshqa qancha chiroyli ramzlar bor oy yulduz o'zi misrda ham bormasa shunday u shuning uchun yana men ularga shunday javob bersam xursand bo'lishadida aslida bo'lardi ya'niki ha faqat shularda biznikida uchraydi desam lekin boshqa tomondan xursand bo'lishim mumkin lekin islom dunyosining ramziga aylanib ketgan shu nimani o'sha belgilarning oy yarim oy bilan yulduzni islomdan bir 100-150 yil oldin paydo bo'lgan turk xoqonligida ko'proq qino qiladi to'g'ri Ixshidlarniki, Afshinlarniki, Buxor hudotlari tangalarida yo'q-da bu narsa. Aynan yoki Vizantiya tangalarida ham yo'q. Ulardan ko'rgan nima turk xoqonlari aynan shu nimani qo'yyapti. O'zi ham boyagi xoqon yonida xotin malikasi o'tirib, tepasida shunday chiroyli qilib nima qilgan. Yana Ozarbayjondan menga yozishdi, o'sha dedi, yarim oyning ustidagi yulduz qanaqa nechta qirrali o'ylab ko'rmagan ekanman. May degan narsani sanab chiqdim shu nima bo'lsa ham 8 chiqsin desam 8 chiqdi. Ha, shunda butun keyin qarab uni izlab ketsa butun turkiylarda qadimdan bu g'alaba ramzi ekan o'sha 8 qirrali bo'lib chizish. Hozir ham ko'p davlatlarimizda shunaqa belgi bor. Demak, ya'niki demoqchi bo'lganim o'sha tangalarda o'rin olgan narsalar hammasi bizning o'sha ajdod ota-bobolarimizda nimaiki bo'lsa, dunyo qarash qanaqa bo'lsa, o'shani o'zida ifodalagan, o'shani o'z aksini topgan ekanda, ya'ni olmaning tagiga olma tushyapti boshqa narsa tushmayaptida mana bu moviy rang ham turk xoqonligidan o'tganmidi islom olamiga shunaqa qarash bor chunki shunaqa qarash bor hozir aniq eslolmadim ko'k turklar deb boyagi afrosiyob devoriy rasmlaridagi turklar tasvirlangan chizilgan fon ko'k o'zi ko'k rang ustuvor o'sha afrosiyob shunday shunday tasvirlarda buni yozadi yozmama bularni ham bularni bayrog'i ko'k nima deganda demak keng bir dalalar tasavvur qiling bayroqni ham shu rangda berishga intilgan dashtda yotib osmonga qarab shuni rangida deysizda shunday shunday ozgina nima deydi qitmirlik qilaymi mayli o'zi bizni qurultoy formatimiz unaqa bahsga mo'ljallanmagan maqsadimiz ko'proq ustozlardan bilimni sug'urib olishda lekin qarang oldingi mehmon bilan hozirgi mehmonni fikri mos kelmay qolsa bir g'oyibona bahs uyushtirib yuborsakchi qaysi mehmon bilan qarang esimga kelib ketdi afrosiyobdagi suratlar
Şu haqida gap ketdi Asxat aka Beyqo'ziyev bilan suhbatda. Sog'lar ta'sirlangan, sog'lar ta'sirlangan deb gapirdilar. Siz aytdingiz, turklar ta'sirlangan, turklar qaysi biri? Endi nima deydi? Hamma ham o'zini qarich bilan o'lchaydi-yu, lekin nima bo'lsa ham, nima deydi? Obyektiv qarash kerak, o'sha mantiqqa to'g'ri kelish kerak-da. Mana o'sha nima deydi? Qiziq savol bo'lib qoladi menga. O'sha ko'zi qisiq, uzun sochli, yuzi yumaloq soqolsiz hukmdorlar bo'lsa turk deb yurasan. Degan yaqin do'stlarim ham aytadi, olimlar. Men aytaman, qarang, men hayron bo'laman deyman. Mana sog'dilarning tangasida o'sha Yevropoyit qiyofa, jingalak soch, qirra burun, ko'zlar katta-katta. Sog'di unvon turibdi. Yoki ular arabiylardan olgan qadimiy unvonlar turibdi. Shu qarang, turkiy tangalarning 15 ta unvon topdik dedik-ku, mana Jabg'u bor, Jabg'u Xoqon, Xoqon, Xotun, Tegin, mana Toshkentning Choch Teginlarining tangalari bor, Tudun tangalari bor. Eltabar tangalari bor, yozib qo'yib eltabar, tutuq tangalari bor. Shuna ketaveradi-da. Shu tangalarda albatta 99% da o'sha mo'g'li qiyofali yoki nisbatan o'sha qadimgi turklarni yoki hozirgi turkiylarning ko'pchiligini eslatadigan qiyofani ko'raman-da. Ya'niki agar turkiy unvon ism bo'lsa, albatta qiyofa shunaqa. Bir jingalak sochli, qirra burun odam tangasi chiqsa, unda o'sha unvonni ko'rmayapman, nimagadir. Ya'ni korrelatsiya bor tasvir bilan unvon o'rtasida. Ha, bir-biriga uyg'unlik bor-da. Ya'niki tasavvur qiling, Xoqonlar tangani zarb qilishni buyurgan paytda ko'rgan shekilli, mana bunaqa chizasan, mana o'xshab qopdi, o'xshamay qopdi deb boya ustani u yerda bir nechta odam ishlaganda, uni to'g'ri davlat buyurtmasdi. Buyurtmasdi. Uni o'sha bir alohida bir xonada, alohida qo'riqlanadigan joyda juda usta odamlar ishlaydi. Katta-katta mana shu dumaloq bo'ladi, to'rt burchak metallarni eritilgan metallarni olib kelishadi-da, 5-6 ta shogirdlari bilan boyagi oldindan tasvir tushirib olingan bolg'achalar bilan tap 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 dumaloq qilib urib chiqadi-da, keyin o'tirib olib kesishadi buni. Kesayotgan paytda dum dumaloq chiroyli kesilganlari bor. Yana ba'zi joylari qiyshiq-mishiq kesilganlari bor-da, uni shogirdlar nima qilib qo'ygan. Ba'zilar tangaga yozuvni teskari yozib qo'ygan. Shunda keyin o'sha teskari yozib qo'ygandan keyin bu oradan 1,5 ming yil o'tyapti-da, biz olimlar yozuv shuncha yaxshi turibdi deb astanak, pastanak bir narsalarga farnak deb o'qiyapti. Qanaqadir sug'di ism deyapti, hech chiqmayapti-da. Biz ham savol Andrey ikkimiz shu bir 5 yilcha shuni izidan yurdik bir tanganingda. O'tirib qarayapmiz, yana bitta nusxa topildi. Man Ritflazniki bilan Smirnovniki bilan solishtir. Mana bu harf boshqacharoq deb turgan paytda shunday o'zi sochimni taramayman. Shu payt qandaydir sochim anaqa qilgan, oynaga qaragan bordim-da, qo'limda tanga. Shunday boshini nima qashlayapsiz ham, oynada boyagi yozuv mana menman deb turdi. Teskarisi. Teskari yozuv boyagi shogirdning shovozining nimasi bilan ehu ustamonligi bilan tangadagi yozuv cheskari urilib qolgan. Keyin buni orada nechta yillar o'tib 10 ta olim tortishib, har xil ism taklif qilib yotdi. Har xil nazariyalar o'ylab tashlayapti. Qaysisimi ekan bu, endi sirini bilaylik. Endi uni tegin deb o'qigan, turkcha tegin deb chiqish kerak edi. Unaqa bo'lmadi. Panikuna chachnaxov, ya'ni Choch hukmdori tomonidan zarb qilingan tanga degan yozuv chiqdi. Va keyin birdan ochib ber, nima qildik? Keyin xuddi o'sha to'g'ri yozilganlarini ham topdik. Shunday solishtiryapmiz, rasm bir xil, yozuv teskari. Bitta shogirdni loqaydsizligi yillar davomida olimlarni qiynab kelgan. Va u bo'yicha yana u qancha afsonalar to'qilib, mana sizga olimlarga keyin maqola qilib ana qilingan, taqdim qilingan, tasavvur qiling. Ustoz, qarang, shu o'rinda shu kungacha bizning hududdan topilgan bironta tangani, deylik, qaysi sulolaga yoki qaysi davrga tegishli ekanini aniqlanmagan holatlari ham bormi? Haligacha bor, ancha. Masalan, qanday tangalar ular? Masalan, bitta tanga bor, o'sha ko'zi qisiq, dumaloq yuzli bir hukmdor borda, tamg'asi orqa tomondagi tanganing turibdi, yonida yozuv aylanib yozilgan. Kimlardir uni Xoqon o'qiyapti. Men ham kitobimda Xoqon bergandim. Yaqinda topdim, Chachinakhov, ya'ni Choshning hukmdori. Uning tangasi deb yozib qo'yibdi. Choshda bir vaqtning o'zida 3-ta 4-ta sulola tanga chiqaryapti-da. Tamg'asi farqli, ko'rinishi qiyofa, soch turmagi farqli, shunisiga qarab. Ye dedim, undan tashqari yana ba'zilari bor. Haligacha o'zini qiynab kelyapti-da. Masalan, bitta oddiy tanga 7 yil biz izidan yugurdik. Katta o'tirordan mana Janubiy Qozog'iston Toshkentga yaqin joydan tangalar chiqadi. Katta bir arslon tasvirli, orqa tomonida tamg'a, uning atrofida ikki qator yozuv, sug'di yozilmaydi. Nas Smirnova rasmini keltirgan Ritflazni birortasi qozoq arxeologlari ham o'qiy olmagan. Sug'di yozuv bor deb ketyapti, tamom.
Şunu biz çoğullandık bir iyilikte yakın nusrasını yığdık. Kiyin bir gün şunu kaç kadar yok ki tiyatken peyde tatilge ki tiyatodum. Hafta poezde oturup kaldım. Bir malı vaktim buldu zirikyanlı. Tengeni karab karab notebookunu açıp şunu da yaptım da. Al pakan tutuk diye bir hazır geldi. Al pakanın tutuğu. Tutuk. Bilasız kademki Türkçe'de bir nima harbiy unvon o'sha generalga ham to'g'ri lavozim noyib bo'lib al poqonning tutug'i shu yerda boshqaryapti. Keyin yana mayda bir qator yozuv bor, unda ham turk bir narsa so'zlar topganday bo'ldik. Undan 1-2 oy oldin Andrey ikkamiz u yerda teginni topdik deb bitta maqola chiqarganmiz rus tilida. Shunda endi terlab, uyalib, shu shoshibmizda deb kelib va shunday qilib nima qildim, uyga borib qaytdimda shunday Andreyga keldim. Andrey dedim, tangani berdimda nimasi? Men dedim, agar shu tangani o'qisang, davom ettirib ustozlik qilaman, birga do'st bo'lamiz. Agar o'qimay olmasang dedim, oq qilaman dedim. Aka, unday o'qimang dedi-da, qoldi. Shunda chiqib xonaga nima qilib koridordan zalda shunda ketyapsam, Andrey aka deyapti. Ha, desam, ustoz ha. Topdim dedi. O dedim, şu derecede tez taptım dedim. Şunu da kaydım ki sen al pakan tuttuk diye. Oy dedim, ay Andrey dedim, seni kıynasa dedim. Şunu da tez taparken sen. Amerikanın yapırış üslubları zor. Deleken. Hayır. Hazır. Ben bu Türk, Garbi Türk Hakanlığı tangalardaki soğukça, soğuk tilde, soğuk hatta da yazılgen. İsimler, unvanlar Türkçe. Şularını okuluş hakkında hikaye verdiler. Bir akamızda gapi eski kip gitti. Şükrat Eke. Aytardı. Ya şu John Yetegi'nin gaybülle John Yetegi'niz. Soğukçu okuyorsunuz. Ne miydi bu? Rıtıt tıt ne miydi geldi? Ne miydi? Soğukçu yazılı değil. Ne miydi? Soğukçu yazılı da ünlüyle adatta yazılmaydı. Köpçülük kadim yazılı şuna kadar. Undoshlar yoziladi, keyin so'q tilda ko'p uchraydigan tovushlar bor-da, haqiqatan ko'p yozuvlar rit bitta shunaqa bo'lib yotadi. Yo, qiziq, u bekorga aytmadi, chunki eltabar degan tangada, eltabar turkchada eltabar to'liq yoziladi, qadimgi urxun yozuvlarida. Aha. So'qlar buni hujjatlarda ditbir deb yozgan. Litbir, litbir. Eltabarga sal yaqin kelyapti. Boshqa bir hujjatda r bilan ritbir yozyapti. Muammosi so'q tilda b ham yo'qda, bizni tushuncha. Yo, bizni tushunchadagi r de boshqacharoq talaffuz. Yaqinroq keladiganini oladi. Yoki r'ni oladi, yoki l'ni oladi, ikkovining o'rtasi. L'niga d ham bosadi. Bosadi. Keyin qizig'i o'sha ritbir deb o'qilyapti. Uni Shuhrat barlash ritbir deyapti-da. O'sha ritbirni qiziq tomoni Mirsodiq Isxoqov tomonlar boshqalar yazat bir deb o'qigan ekan. Ancha oldin o'shani yazat yazat degan so'g'di tilda iron tillarda yazdon degani xudoning nomi. Yazat degan pir degan mayda ilohalar boravestida shunaqa deb endi uni bo'yicha katta-katta nimalar bo'lib ketgan. O mana tangalarda o'sha ilohning nomi topildi. Shunday men ritbir deb o'qib, o'sha eltabar deb nima qildimda hujjatlar bilan nima qilib tasdiqlagan Angliyada so'zshunos, umuman qadimgi iron tillar bo'yicha yagona mutaxassis bor-da. Qadimgi Xorazm yozuvini ham Simms Williams, Simms Nicholas Simms Williams angliyalik professor, London universitetining. Shu odam pahlaviy yozuvini ham o'qira, baxtri nimaiki chiqsa o'qiydi-da, shuda boyagi muammoli narsalarni shifrovka qiladi. Shu kishiga buni borganda shuncha o'qishlarim bir yoqda qolib, mana shuni zo'r topibsan deyapti. Juda zo'r topibsan deyapti-da. Endi nima tomoni? Yozat bir. Yozat bir qayerda-yu va u bulning talqini qanday edi-yu, uni eltaba. Ana o'zi Xitoy yildomalarida aytib qo'yibdi. Turklar dedi, turk xoqonlari o'zlariga bo'ysungan hokimiyatlarni, hukmdorliklarni ustiga ularga eltabar degan unvon berib, o'zining boshqaruv tizimiga kiritdi. Ularni bosh kuzatib, nazorat qilib turish uchun tudun yubordi. Tudun ham boyagi hukmdorni eltabarni kuzatib turadi, ham soliqlarni yig'ib olib bu yerga jo'natadi deb toliklar aniq yozib qo'yibdi. Keyin boshqa-boshqa hujjatlarda ham pahlaviy yoki baxtri yozuvli hujjatlarda ham velita biro, elita biro degan so'zlar chiqa boshladi. Shu bilan bu muammo yechildi. Ya'ni shunaqa bo'lib turar ekan edi. Simms Williams juda yirik olim, mana Qozog'istondan
juda qadimgi so'g'd arxaik desa ham bo'ladi. So'g'd yozuvlar chiqqan Kultepa degan yozuvdan 3-asr milodiy 3-4. Milodiy 3 eng qadimgilardan biri. Eng qadimgisi menimcha nima ya? Sharqiy Turkistondagi xatlar. Eski xatlar. Bu ham o'shalar qatoridagi bir qadimgi, ancha qadimgi yozuv chiqdi. Sims Films o'qidi. Keyin nisbatan yangiroq davrga oid Toqaristondan men Baqtri tilidagi hujjatlar arxivi chiqdi-da. Yuzlab. Yuzlab hujjatlar ilgari bu Baqtri tili haqida tasavvur juda kam edi. Shu Qo'shon davriga oid 5-6 ta bir kattaroq yozuv, ya'ni bir necha o'n kichik yozuv bor edi. O'sha hujjatlarni ham shu kishi o'qidi-da. Juda yirik olim, shu olim mana G'aybulla akani o'qishlarini e'tirof qilgan. Bizani olimlar yozib berdi. Eltabarni qarang. O'sha tinglovchilarimizning diqqatiga nimani aytib o'tishimiz kerak? Nikolas Sims Williamsning Bactrian Documents from Northern Afghanistan, ya'ni Shimoliy Afg'onistonning Bactriycha hujjatlari degan katta bir monografiya chiqargan. U elektron nimada turibdi. Internet tarmoqlardan bemalol topib o'qishlaringiz mumkin. U yerda ham anchagina hujjatlarda turk xoqonlari bilan boshlanyapti. Palon xoqonning hukmronligi davrida bu hujjat tuzildi. Palon Eltabarning guvohligida yoki nima qonunlar saqlanadigan uyida va bu yerda tudun bor edi. Bu yerda palon guvohlar bor edi deb nechta guvohni sanaydi. Oxirida yana orqa tomonga hujjatning yana men shuni imzoladim, qo'l qo'ydim. Eltabar palon. Men palon tudun deb shunaqa chiroyli nima qiladi. Ya'niki bizni turk xoqonligi umuman o'sha davr ilk o'rtasi islomdan oldingi davrni hozirgi kunda faqatgina yozma manbalarda shu paytgacha tarjima qilingan Xitoy yoki Sug'diy nimadan emas, balkim hujjatlar, tangalar, turli narsalar isbotlayapti-da. Umuman turk xoqonligini yoki qadimgi turklarning hayotini shunday chiroyli jonlantirib, chiroyli kinolar ishlasa bo'ladigan bu haqda ko'p gapiramiz. Hamma narsa bor-da. Karislarni kinolarini ko'rasiz. O'zi eni 300 bo'yi 400 kilometrlik davlatda, shu bizni bir birorta viloyatda, shu Tojikiston nima deydi? Koreyani, shu yerning kinolari butun dunyoga bir nima soladi-da, hayratga soladi. Bizniki eni 10 ming kilometr yoki mana o'zi 5 ming kilometr davlatlarimiz, sulolalarimiz bor-da, tarixini faqat ikkitagina ot bilan tasvirlab qo'yib xalqimiz shunday elimiz nima shu g'alati o'zi yaqinda qurultoyni qaysi bir sonida so'nggi paytlarda deyarli har bir sonida shu haqda gapiryapmiz. Ya'ni media vositalarining, kinematografning, ya'ni mana shu tarixni ochib berishdi, unga qiziqtirish uyg'otishdagi o'rni haqida siz bot gapirasiz. To'g'ri, bu mavzuni ko'p ko'taryapmiz. Hatto foyda qilyapti ham deyishimiz mumkin. Men boshqa narsani nazar tutdim. Qaysidir bir qurultoyni sonini pastida izohlarni bir ko'zdan kechirsam, kimdir yozibdi-da, anu pul to'langan kimlarnidir manfaatiga xizmat qiladigan loyiha deb odatiy ayblovlar bo'ladi. Hayronman, biz maksimal darajada siyosatdan qanaqadir ideologiya yo'q boshqa masalada pozitsiyadan uzoq turib faqat ilm berishga harakat qilamiz. Baribir shunaqa taxminlar aytilibdi-da bir ikki marta. Shunga men o'yladim, bizga kim pul berishi mumkin uni propaganda qilishimiz uchun deb o'ylasam, bizga shu g'arbiy turk xoqonligi pul berishi mumkin. Albatta. Shu davlatni ko'p gapiramiz-da. 1,5 ming yil oldin biz moliyalashtirib ketgan bo'lsak. 1,5 ming yil oldin qurultoy bo'lganda xomiyimiz tayin ekanda. Yoki qiziq eftaliklar haqidagi sonimizga kim bizga rahbat bergan ekan yoki moliyalashtirgan ekan. Haqiqatda. Nima deydi, g'arbiy turk xoqonligini ko'p gapiryapmiz. Rostdan mana birinchi son esingizda bo'lsa, ustoz va Feruza opa Jumaniyozova bordilar. G'arbiy turk xoqonligidan boshlagandik, undan keyin bir 2-3 ta sonda kamida yana shu haqida gapirdik. Bilasizmi, qanaqadir shu davlatni biz o'zigarchi bir piar qilib beramiz. Ya'ni g'arbiy turk xoqonligi desa bizda qanaqa tasavvur? Turk xoqonligi bor edi, parchalanib ketdi. Bir g'arbiy bo'lagi turdi, yana parchalanib ketdi, yo'qolib ketdi. Hech qanaqa ahamiyati yo'q degan tasavvur hosil bo'lardi ilgari. Hozir endi o'zimizni suhbatlardan kelib chiqsak, yaxshigina davlat, yaxshi tuzumga ega, yaxshi boshqaruv
unvonlar tizimi, tangalar tizimi, armiya, madaniyati, yozuv, hamma narsasi joyida bir yaxshi davlat bo'lib ko'zga tashlanyapti. Saltanat qarang-da. Hujjatlarigacha bor. Tasviriy ladmalar aytmaysizmi? Devoriy rasmlar saroylardagi. Afrosiyob deymizmi, Panjikent deymizmi, Ajinatepa deymizmi, Shahriston. Bir 10 ga yaqin devoriy rasm saroylardan topilgan nimalar bor. Aynan o'sha xoqonlarni ko'ryapmiz, qo'shinlarni, askarlarni ko'ryapmiz. Tangalar bilan bir xil tushyapti-da. Bir qiziq narsa. Uzun sochli, sochlari o'rilgan amaldorlar o'tiribdi-da. Mana bular turklar deb bundan 50 yil oldin aytgan o'sha Afrosiyob Samarqand devoriy rasmlarini. Mana albom shuni aytib ketgan, bular turklar deb. Tangalarimizni ham shunaqa o'zi kichkina bir metal nima. Shunda ham boyagi o'rilib tushgan soch ko'ryapti. Ko'pincha yoyilib turgan bo'ladi-da. Soch turklar, qadimgi turklarda. U yerda o'rilgan holatda ham turyapti. Xuddi boyagi shuni birov ko'rib rassom xuddi boyagi chizayotgan paytda mana tangalardagiga o'xshasin deganday andoza olgan. Ha, qarang. Eng qizig'i ba'zi tangalarda 16-17 yoshni eslatadigan tanga qiyofa bor-da, mana choch teginlari, shahzodalarda. O'sha ashina g'arbiy turk xoqonlarining farzandlari o'zlari alohida tanga chiqarib olgan bular ham keyin o'zlari xoqonlardan sal nima qilganmi yoki biznes kuchli bo'lib tanga chiqarsa foydani ko'zda tutishganmi? Shu bir 50 ta nusxasini qo'yib ko'rsam, kamida 10 xil qiyofani ko'ryapman. Yosh 60 yoshli odamni ham eslatadigan turibdi, boshqasida boya yoshgina 25 yoshlisini ham ko'ryapmiz. Qizig'i o'sha tangada uzun sochli bordi. Boyagi tangashunoslar, kolleksionerlar sotgan paytda bunaqa derdi, bir-biriga ko'rsatganda jinskiy portret. Ayol qiyofasi tasvirlangan tanga. U yerda chob yosh bir ana turk shahzodasi tanga chiqaryapti, uni choch bunaqa yozilgan. Zani pani chachna xub tigin. Ya'niki bu tanga choch hukmdori teginnikidir deb yozib. Uzun jumla. Aha. Mana shuni o'qib men ularga tushuntirib bergandan keyin ular tegin tangalar deb ayta boshladi. Ungacha bu xotinning tangasi deb. Zani pani zani degani bu sovchada xu deb o'qiladi, oromichada zani degani bu degani. Pani tanga boy aytganimizdek, chachnak xu choch hukmdori tegin. Chachnak xu tegin. Qarang, uzun juda ham chiroyli yozilgan. Menda yaxshi saqlangan nusxalari bor. Men bilan bir vaqtda Simis Williams bilan Ritflazi ham o'shani shunga yaqinroq o'qigan ekan. Faqat ular Espani deb boshlagan. S degani u Zani degan so'zni noto'g'ri o'qishgan ekan. Bir vaqtda men lekin ulardan bir yil oldin bu kitobni maqolani chiqargan edim. Endi nima dedi? Patenti menga o'tsin. Mana shu o'zi choch nimagadir hamma tanga chiqarib yurganda u shunchaki tanga chiqarishga monopoliya bo'lmaganmi yoki nima deydi? Moda bo'lganmi yoki bir markaziy bank tushunchasi bo'lmaganda kim o'zi chiqarib biznes qilgan pulni aylantirib? Endi o'sha aynan g'arbiy turk xoqonligi davrida Naryoqda, Samarqand, Termizdagi yo'nalishdan ko'ra choch Toshkent atrofidagi yo'nalish shimoliy tarmoq savdosi juda ham kuchayib ketadi. Chunki xoqonlar poytaxt bu yerda. Butun dunyoda shunaqa poytaxt qayerda Boshkent bo'lsa, o'sha yerga pul ham oqadi, aholi ham shu yerga qarab siljaydi, ko'chib keladi. Butun katta iqtisod aylanadi. Katta bir zarbxona bo'lgan ekanda. Shunday, keyin o'sha nima deydi, tegin ham chiqaryapti, uning otalari bo'lgan xoqonlar ham o'zining tangasini chiqaryapti, bir-birinikidan sal nimalari ham farqli, aynan 100% bir-biriga o'xshamaydi ham. Keyin nima deydi, tudun ham o'zinikini chiqaryapti, uni keyin qanday anaqa qilyapmiz? Bir chosh ham endi katta hudud endi. Bu Toshkent viloyati va uning atroflarini nazarda tutaylik. Ko'proq mana Angren tomonlar, tog' tomonlarda tudunlar o'tiryapti. Chuqta yildamalar aytyapti. Ular o'zining hududi boshqaradigan yerlarida tanga chiqaryapti. Bu yerda faqat savdo uchun emas, men hukmdorman, men boshqaruvchiman deb ko'kragiga urush bor-da endi. Shu tomoni bor-da tanga. Ha, ya'ni uning huquqiy tomoni bor. Ya'niki legitimatsiya, qonuniyligini hokimiyatga da'vogar ekanligini nima qila boshlayapti. Keyin boshqa tomondan ba'zilar menga aytadi, bu tanga unchalik ahamiyat ega bo'lmay qolgandir, xohlagan odam yo unaqa xohlagan odam o'zicha chiqara olmaydi. U ancha mehnat talab qiladi. U o'sha metalga ega bo'lish kerak. Metalni o'sha tanga holatiga keltirishni o'zi bo'lmaydi. Boya aytgandek, bunaqa temir lavhalar, mis lavhalar qilib olish kerak, kumush. Boshqa tomondan quyma tangalar ham bor. Quyma tangalarni shunday idishlar topilyapti. 20 ta dumaloq-dumaloq qilingan. İki tomonda o'rtada bir ariqcha o'tgan. Bu yerda metalni eritib quyib yuboradi, u borib boyagi nimaning ichiga ikkita nimaning ichiga joylashadi. Bu yerga rasm, yozuv oldindan nima qilib qo'yilgan, o'sha tushib
joyiga bunaqa qilish kerak bo'lgan. Uni hamma ham bajara olmaydi-da. Qarang, maxsus qoliblar ya'ni. Qoliblar bor va qoliblar chiqqan. Tasavvur qiling, bir to'rt burchak, 5 ta dumaloq bu yoqda, 5 ta dumaloq bu yoqda, o'rtada bir ariqcha o'tganda shu bu yoqda metal quyib yuborlar, maxsus issiqlik talab qilinadi, o'sha qimmatbaho metal. Keyin Toshkentda nimaga aynan tangalar ko'p, bu yerda konlar ko'p bo'lgan. Aynan Turxonxonlik davrida o'sha mana Qurama tog'lari, nima deydi, Chimyon tog'larida juda ko'p metal qazib olingan. Ular endi biznes ketyapti, savdo-sotiq ketyapti, shaharlar birdan Turxonxonlik davrida o'nlab Toshkentda shaharlar paydo bo'lib qolyapti. Ozgina vaqt o'tib arablar kelganda yozib 50 ta shahar bor dedi. Hozir nechta shahar Toshkent viloyatida? Sonini bilmayman. 10 ta desak ham yoki 10 tami, 20 ta ham deylik mayli. Olmaliq, Chirchiq, Toshkent. Ya'ni u davrda qanchalar ko'p? Qarang, 50 ta degan. Turklar davrida ancha rivojlangan. Rivojlanganda keyin qizig'i qishloqlarda uylarning tomidan yurib bu qishloqdan bu qishloqqa o'tiladi. Hozir bitta qishloqdan shunday chiqsangiz odam ko'p. Odam ko'p, tasavvur qiling. Va turklarning juda ham jadal tez o'troqlashuvi kuzatilyapti bu yerda. Shuni biz nima qila olamizda? Demak, turklarni u ko'chmanchilik bilan nima yururdi? Ko'chmanchi qismi ham bo'ldi, o'troq qismi ham bo'ldi-da, keyin qarang, o'sha Xotun Kat degan shahar bo'lgan, yonida Jabokat. Ikkovi ham to'rt burchak qo'rg'on. Juda ham tartib bilan qurilgan. Hukmdor uchun alohida shahar, malik uchun alohida. Ikkovniki bir-biriga juda o'xshaydi. Ko'lami ham bir-biriga to'g'ri keladi. To'rt burchak, to'g'ri to'rt burchak, baland devorlari bo'lgan. Va aynan tangalar shu yerdan chiqib qolyapti, shu yerlardan tasavvur qiling. Aynan Xotun bilan Xoqon bor tangada, tasavvur qiling. Xoqonning shahri bilan Xotunning shahri bir-biriga shunday yon tegib ham turgan yo'q. Orada masofa ham borda. Ikkovi nima qilganda ham xitoyliklar yozadi. Xoqon ko'chib yurgan paytda ham ayol dedi, boshqa o'tovga tushadi, uning o'zining o'tovi bor dedi. Eftaliklarda ham shunaqa dedi. Hattoki orasi 50 kilometrlik shaharlari bor bularni. Ayol turadigan, Xoqon turadigan. Qarang, shu turklarning gender tengligi ko'p-ku. Shunday albatta. Ayol uchun alohida shahar, alohida o'tov. Malika o'ziga tanga zarb qilmaganmi? Bor. U ham bor. Qarang, qizig'i Panjda, Panjikentda bilasiz, nima qilingan? Nana Dban Panuh dedi, ya'niki boya Nana panohidagi qirolicha degan bir tanga chiqqan. Kofir qaladan Panchimiray, ya'ni Panch hukmdori deb yozilgan. O'sha Kofir qaladan ham chiqyapti, keyin Panjikent deb nimalardan ancha buni Smirnovlar nima juda chiroyli qilib o'qishgan. Chakinchur Bilga degan, Bilga nomi bilan tanga sarf qilgan bir turk qizi, turk Divashtichdan oldingi hukmdori. Divashtich unga kuyov bo'ladi-da. Sog'itga kelib chiqishi bo'lgan Panjikent hukmdori Sog'itga va Samarqandga hukmdor bo'lish uchun quda tutingan. Qizig'i lekin u odam g'azillashdim. Motivini bilmaymiz biz. Bo'lishi mumkin. Qiziq tomoni u bilan bog'liq o'nlab hujjatlar yetib kelgan. Arab manbalarida, fors manbalarida Divashni aytadi. Ona tomon uning farzandlari deydi. Ona tomonidan turklardan, ota tomonidan forslardan, Iron shohlaridan, turk xoqonlaridan deydi-da. Ozgina ipuchi berib ketadi, ya'ni kalavaning uchini berib ketadi. Tangalarda birortasida Divashchining ismi yo'q. Divashchi hujjat yuboryapti, xat yuboryapti, maktub. Sog'itning falon afshini ixshidi, buyuk Divashchi deb yozyapti. Tangasi yo'q. Hamma hukmdor, Samarqandning hukmdorlari hammasining G'urak, Tarxon dedi, boshqa hammasida ismlari bor, uniki yo'qda. Keyin olimlar o'ylanib aytishdiki, ha, Divashchi Xoqonlar avlodidan to'g'ridan to'g'ri bo'lmaganligi uchun xotini nomidan tanga chiqargan. Hokimiyat amalda uning qonunan xotinning qo'lida bo'lgan, xo'jayini bo'lgan bu amalda boshqarib turibdi, lekin tangaga jur'at qila olmayapti tanga bostirishga degan. Haligacha birorta Divash nomli tanga aniqlanmagan. Xotin keyin Samarqandda yana Panjikent atrofida qo'shaloq tasvirli boya Choshning turk xoqonlariga tegishli tangalariga o'xshab juda ham mana bu tasvirda ko'rsak ham bo'ladi. Tanga umuman Choshnikiga deyarli 90% o'xshaydi. Ko'rinish, qiyofa, soch turmagi, boshqa boshidagi qalpog'i. Faqat Toshkentnikida Jabg'o deb yozilgan yoki Jabg'o Xoqon deb unvoni yozilgan bo'lsa, ularnikida Xotun deb yozilyapti. Bunaqa yozilyapti. Pani Nana Xotun Miray, ya'niki hukmdor va Nana Xotunning tangasi deb yozilyapti. O'sha Xotun degan so'zni Ritvilazilar ancha yillargacha tan olmadi. Yo'q, bo'lmasa kerak deb Smirnov yozib qo'ygan edi. Bu aynan turkcha unvon.
va xattun deganda ikkita t ishlatilyapti. Cho'g'itlar turkiy tildagi so'zlarni berishga qiynalgan paytda ya o'sha o'shani aniq berishga harakat qilgan paytda turkcha undularni, undoshlarni ham hattoki ikkita nima bilan beradi. O'shuning uchun xattun bo'lgan. Xattun chunki qattiq t da bu yerda. So'zcha t emas, t. To'g'ri, t esa bo'lgan. Qadimgi turklarda t ham bor, t ham bor. Xattunni biz yuzlab nusxalarini olib qaradik. Hammasida shunaqangi chiroyli birinchi sinf bolasiga ham o'rgatsangiz o'qiydigan xattun turibdi. Endi bu unvonning kelib chiqishi bo'yicha tortishuvlar bor, lekin turk xoqonligi davrida xitoyliklar yozadi. Bular xoqonlar qizlarini mayda hukmdorlarga berdi-da, keyin hokimiyatni nazoratda tutdi deydi. Turfon hukmdoriga, Qashqar hukmdoriga, Samarqand hukmdoriga, Maru hukmdoriga beryapti. Hattoki arablarga qarshi kurashgan boyagi Buxor Xudod Bidunning nimasi, To'xshodaning onasi xotin. Arab yozuvlarida ham xotin dedi. Ya'ni turklarda o'sha hokimiyatda ayolning o'rni katta bo'lganda. O'shan tangalarga ham qiziq tomoni ozgina cho'zilib ketgandir, bitta narsani aytayin. Turk xoqonligining tangalarida men ko'p duch kelaverib, tortishib, shu nima bo'lib yotib qolganda. Tangalarda bitta otliq turibdi, o'ng tomonga qaragan, oldida bir ayol kishi sal egilibroq qo'lida idish ushlab turib. Ayol bo'lganda ham boya uch qirrali qalpoq kiygan. Umay ona deyiladi. Umay onaning yeri deb aytadi-yu, anaqada Oltoy tog'larida bunaqa uch qirrali nima bor? Cho'qqisi. O'sha umay ona degan tushuncha bo'lgan, ya'ni bolalarni himoya qiladigan, tug'ilishni nima qiladigan, doyalik nimasi homiysi hisoblangan, keyin nima? Askarlarning homiysi, qut beruvchi, Tangridan qutni olib kelib beruvchi ilohaga o'xshatilyapti qirolicha, ya'ni xotin. O'sha tasvir turibdi, xoqonga hokimiyat taqdim qilyapti-da. Shunaqa deb aytila boshladi. Undan keyin Larisa Baratova bizning ustozimiz bu bo'yicha maqolalar yozdi. Keyin qarasak ikkinchisida xoqon shunday to'g'riga qarab o'tiribdi, yonida gilamning ustida yana bittasi chordona qirib, bag'dosh qirib o'tiribdi-da. Bunda tepa tomon sal yemirilgani uchun olov otashdan yog'ilib turibdi, suvdi yoki zardushtiylar simvoli ramzi deyishyapti. Qaradim, ayol bir homilador ayol nimasida ko'rinyapti tasvir. Bir nechtasini solishtirsam, mana dedim, bu ayol deb maqola yozdim. Ayol u olov o'chog'i emas dedim. Shundan keyin shunday bir nima bo'lib qoldiki, qo'lida bola ushlab turgani chiqib qoldi hatto tangada. Demak, otliqda qoldi turyapti. Qo'shaloq ikkovining portreti bor, yana boshqasida ikkov bitta gilamda o'tirgan, boshqasida taxtda o'tirgan. Oxirda mana senga deganday qo'lda bola ham ushlab turibdi, yonida xoqon turibdi. Shuni aytgandan keyin bu yerda turklar faqatgina unvon yoki ism qo'ymadi, unmasi. Bu yerda davlatchiligini, o'zining hokimiyat ramzlarini, o'zlarining mafkurasi, dinini o'sha tangalarga tushirdi va tanga demak bir qanaqadir san'at darajasiga chiqdi. Tasavvur qiling, mana shu narsalarni endi aytyapmiz. Endi to'g'ri, men san'atshunos bo'lmaganligim uchun ko'p maqolalar yozmayapman, lekin shuni o'rgangan mana Rossiyada Gleb Kubrev degan yigit katta maqolalar yozdi. O'sha xot men tangalarni unga jo'natib turdim. Juda chiroyli gapirtirganda, xoqon tangriga menzatilyapti deyapti. Yonida xotin Umay onaga, farishtaga menzatilyapti deyapti. Buni bekor, keyin yana bilga xoqonmi kultigin bitiktoshda ham bor anaqa dedi. Inim kultigin qutina ugum el bilga xotin, ugum el bilga xotin qutiga inim kultigin er bo'ldi dedi. Ya'ni er bo'lib yetishdi. Ya'ni umaydik onamning baxt qut barakasiga inim ukam kultigin er yigit bo'lib yetishdi deb jumla bor-da. U yerda onasini Umayga o'xshatyapti xotinni. El bilga xotin, ya'ni elning donosi, davlatning donosi. Shu narsani biz tangalarimizda ko'ryapmiz. Tasavvur qiling, Mongoliyadagi bitik toshlar qayerda-yu, Toshkentdagi tangalar qayerda-da. Qizig'i o'sha tasvir, o'sha qiyofa, o'sha ramzlar Oltoydan, Janubiy Sibirdan, Mongoliyadan, Sharqiy Turkistondan, Yettisu Qozog'iston, Qirg'izistondan o'tib, Toshkentdan o'tib, Samarqanddan o'tib, Kaspiy tomonga yetib ketdi. Qayerda turkiylar bo'lsa bir xil tasvir. U devoriy rasm bo'lsa ham shu, toshdan haykal yasaysa ham o'sha qiyofa, o'sha turmak soch, turmak o'sha kiyim, o'sha ton, tangada ham, g'urda ham shunaqa. Bu davrni biz turkiy san'atning rivojlanishi deb ham ayta olamiz. Nima? Turk san'ati deyapsiz. Bir narsani aytib o'tmoqchi edim. 60'dagi xoq devor tasviri, xoq tanga tasviri, xoq haykal bo'lsin,
Aslida biz uncha nima deydi? Ba'zi pastroq baho beramiz da, endi u payt yaxshi yasolmagan, yuzini o'xshata olmagan deb, lekin aslida qarayamizki, anchagina san'atni yaxshi tushunishgan, yuzlarni ham o'xshatishgan, mana oddiy tangalarda, kichkina tangachalarda erkak ayolni farqini ko'ryapmiz, yosh qarini farqini ko'ryapmiz, hattoki ustoz aytgandaqa devoriy tasvirdagi bilan tangadagi tasvirni ham o'xshashligini ko'ryapmizda. Xuddi shunaqa narsa Kushon davrida ham bor, bilasiz, mashhur Geray shahzoda deyishadi. Bir shunaqa haykal topilgan, bir shunaqa bir modniy desa ham bo'ladi, bir erkak sochlarini orqaga tarab turibdi, mo'ylovlari uslubi bor. Uslubi bor erkak. Keyin tangadan ham xuddi shunaqa bir insonni tasviri topilyaptida, Geray sanab tangasi deydi. Shu haykaldagi haykalda ko'rsatilgan odam bilan tangadagi ko'rsatilgan odam bir kamida qarindoshda endi. Bilinadi shunaqa. Turk xoqonligida ham ancha realistik darajaga chiqqan bo'lib chiqyapti san'at. O'zi umuman olganda mana shu tarixiy u bitiktosh bo'ladimi, petroglif bo'ladimi? Biz gohida o'ylaymiz, u davr odamlarni qo'ldan hech nima kelmagan, juda primitiv bo'lgan, lekin agar ziyraklik bilan, diqqat bilan qaralsa, juda katta ma'no bor. Har birini o'ziga xos uslubi, yondashuvi, ya'ni rus tilida aytadiki, pochirk, imzosi bor-da, ya'ni u tarixiy ekan degani bu primitiv degani emas, ya'ni olam ma'no bor-da. Shunaqa nima? Qadimgi odamlar nima deydi? Shunchaki texnologiyalar rivojlanmagan. Lekin qo'lda bor imkoniyatlar bilan bir yaxshi narsa chiqarishga harakat qilgan. Shu qadimgi odamlar, texnologiyalar deganda bir narsa esimga tushib ketdi-da. Yaqindagina ustozni uyida endi hamkasblar gaplashib o'tiribmiz. Farhod aka bor, Maqsudov. Yana boshqalar bor. Havo sovuq, juda sovuq. Ko'cha shunaqa sovuq. Qor yoqqan. Qor -19 mi bilmadim. Ana sovuqdan ezilib ketadi-ku odam. Keyin sovuqdan gap ketdi-da, men nimani esladim? Ostonaga boruvdim. Shu yil shunaqa shamol, sovuq ekan, ezilib ketdim sovuqdan. Ishim daryosi bo'yida Ostona qurilgan. Qadimgi ko'chmanchilar u daryo bo'yida qanday yashagan ekan dedimda, ezilib qanday u hayot emas-ku desam, keyin ustozlar qadimgi odamlar ko'chmanchilar hayotini rekonstruksiya qilib ketishdi-da, u o'tov kigizdan yasalgan, shamolni to'sadi, man yupqagina, bu hozirgi mana devorlar qayoqdayu, kigiz qayoqda, konditsioner yo'q, pechka o'rtaga gulxanni yoqib isinib o'tiradi. Bir ish qilaman desa, masalan, o'tin chopaman, ovqat tayyorlayman desa, qo'llar nima qavarilib sovqotgandan muzlab ketadi endi qo'llar. Tashqariga chiqib bir ish qilaman desa, keyin nima aytdim, shu oddiy odamlar mayli, o'sha paytda shohlar, shahzodalar ham maza qilmagan. Ming puli ko'p bo'lmasin, konditsioner yasattira olmaydi-ku, to'g'rimi? Juda azob chekkan shular desam, keyin aytib berishyapti, palonchi shahzoda qamishli ichida yashirinib muzlab qolgan, Abulg'ozi tasvirlaydi, Bobur aytadi, palon joyda muzladik yo boshqa bo'ldik deb. O'sha suhbatni eslasam sovqotib ketaman-da hozirgacha. Yomon sovuq. Nima, suhbatdagi aytilgan faktlar ham odamni sovqottirib yuboradi, etini junjiktirib yuboradi. Shunday, men endi o'tovda o'sha chodirda kerakga degan qadim turkchada, o'tovda yozda yashab ko'rganman bir oy, lekin har xil qarishga chiqqanda, lekin qishda qanaqa bo'lishini o'zim sinab ko'rmaganman, lekin yo'q, issiqroq bo'ladi deydi, hech bo'lmasa bir 10 gradus, 15 graduslik bir darajalik nima hosil qilinsa kerak. Hatto eski moslar muzdan, qordan o'ziga uycha yasab oladi, o'sha yerda devor qiladi. Ha, o'shani ichiga kirib oladi, odam o'zidan chiqqan nafasining nimasiga 5 darajalik issiqlik paydo bo'ladi deydi. U kigizni tasavvur qiling. Nima unda o'sha davrni yashagan-ku bular endi. Shuning uchun sovqotmang, bir yashab ko'rish kerak. To'g'ri. Endi sovuq dedik, shu bahona yana bir narsani aytib o'taylik. Menimcha
Bugün nima ichdik? Bugun nima ichdik va nimaga ichdikni ham aytib o'ting. Chunki nima deydi, har gal ayron, qimiz ichdikda oxirgi paytda kelayotgan o'tovga kelayotgan mehmonlar haligi idishga qarab sovuqda ham ayron ichasizlar degandan keyin o'ylashib boshladik, dedik, "Hay, hay, choy bor." Keyin shu oxiri mana yaqin sharqda ommaviylashgan karak choyga murojaat qilishga, yani tan o'ylamanglar bu haligi 3tasi birda qahva degan mana ustoz hozir aytib o'tadilar buni. Yo'q, o'zi biz ko'p aytganmiz, qurultoydagi har bir detalni, bir konsepsiyani bir qism deb tushunish kerak. Shu jumladan ichimlik ham. Biz o'zi o'sha tuz tag'onlarda qimiz, qimron, ayron ichishni boshlaganmiz. Tabiiyki Turkiy xalqlar tarixiga bir ishora bu. Konsepsiyaning bir qismi. Keyin sekin-sekin choy qo'shdik, turk choyini qo'shdik. Endi albatta oddiy o'zbekcha piyolalardagi choylar ham qo'shiladi. Lekin biz o'ylagandek bir tekis ketmayapti. Masalan, mavzuga qarab yo ayron yo choy qo'yamiz deb harakat qildik. Ba'zi mavzuga to'g'ri kelmayapti. Sababi do'stlar, sovuq. Juda sovuq. Iqlim o'z nima deydi? Yo'q, nima, e'tirozlar o'rinli aytishadi. Nimaga san qadimgi turkiylardan gaplashib turk choyini ichib o'tiribsan deydi. U paytda qimiz ichgan ular, e'tiroz o'rinli, lekin do'stlar, -19 da qimiz ichish bu juda qiyin, shuning uchun majbur bo'lyapmiz. Ba'zida choy, ba'zida qimiz, ob-havoga qarab. Bugun ham juda sovuq bo'lgani uchun karak ti deydi. Yaqin sharqda arablar juda yaxshi ko'radi. Afg'onlar ham qiladi aslida. Karak choy ichamiz. Bu qiziquvchilar bo'lsa, demak, qora choy. Qora choy. Dolchin, murch. Murch, tabga ko'ra murch. Tabga ko'ra murch. Sut. Sut albatta. Albatta sut, shakar qo'shib yaxshilab bir qaynatasiz. Qaynatiladi va juda qiyin bo'lsa kerak, nima edi? Va imbir dedik-ku, imbir bo'lishi kerak. Uni ham qo'shish mumkin. Zanjabil. Shuni ta'mi kelyapti-da, ya'ni uni ham qo'shish. Biroz bor, ha, bunda bor. O'zi nima, biz tangalardan ichimliklarga o'tib ketdik. Hayronman. Demak, suhbatimizdan ba'zi bir xulosalarimni aytsam, ruxsat bersangiz, men tushunganim avvalambor Toshkent viloyati va uning atrofi, shu hududlar turk, g'arbiy turk xoqonligini markazi bo'lgan, boshqaruv markazlaridan biri, ya'ni bir nechta markazi bo'lgan, o'sha markazlardan biri. Endi bu yerda, demak, xoqon o'tiradigan va malika o'tiradigan shaharlar bo'lgan, tanga zarbxonalari bo'lgan va juda ko'p aholi yashab, savdo yo'llari kelib, iqtisod rivojlangan, odam ko'paygan. Keyin yo savdo tufayli yoki balki sal Xoqon boshqaruvini qo'ldan boy berganmi, 4-5 ta odam bir paytda o'zida tanga chiqargan. Shunday holatlar ham bor. Endi butunlay bo'lmasa ham ba'zan. Deylik, endi baribir bilmadim, Xoqon o'tirganda tegin shahzoda o'z nomi bilan tanga chiqarsa, bu taxtga da'vo qilyapti deb tushunish mumkin menimcha. Demak, ham iqtisodiy sababi bor, ya'ni biznesga aylangan tanga chiqarish, ham siyosiy tomoni. Siyosiy tomoni ham bor. Demak, Toshkent viloyati choch turk xoqonligi, g'arbiy turk xoqonligi uchun muhim siyosiy iqtisodiy markaz bo'lgan. Bu degani, g'arbiy turk xoqonligi bizga yanada yaqinlashyapti. Ahamiyati, bizning tariximiz uchun ahamiyati yanada ko'rinyapti. Bundan tashqari aytishimiz mumkinki, tangachilik bizda dunyoga nisbatan uncha kech boshlanmadi. 300 yilga kech qoldi faqat. Tanga kashf qilingandan keyin va yunonlardan keyin sekin kushonlar an'anani mahalliylashtirdida turk xoqonligiga kelib san'at darajasiga chiqdi. Ya'ni qarang, turklarda ham siyosiy kuch, ham iqtisodiy o'sish katta, ham madaniyat tomonidan, madaniyat san'at tomonidan juda katta o'sish bo'lyapti. Shaharlar ko'payib, odamlar soni ham, aholi soni ham ko'payib. Bu degani shunaqa jihati ham borki, turk xoqonligidagi tangalaridagi belgilar keyingi islom davri simvolikasiga ta'sir qilib dunyoga tarqalyapti. Demak, aslida biz juda katta narsani gaplashdik hozir. Haqiqatan ham. Xo'sh,
Mana shu nuqtada tushunchim bo'yicha biz qurultoyimizni yopiq deb e'lon qilamiz. Quvonarli holat shundaki biz mana qurultoyni boshladik, dedik tangalar haqida gaplashamiz. Lekin o'zimiz bilmagan holatda shaharlar, ularning ichidagi madaniyat, shahzodalar, sulolalar haqida gaplashdik. Nazarimda tarixning jozibasi, quvvati ham aynan mana shu narsalarda mujassam. Ustozlar, ustoz sizga alohida tashrif uchun, bilimlar uchun tashakkur deymiz. Bu ustoz bilan tabiiyki birinchi va so'nggi podkastimiz emas. Hali mavzular biz o'ylagandan ko'ra ham ko'p. Hali bu o'tovga sizni tabiiyki da'vat etamiz. Bugun karak ichdik, bu ham o'ziga xos bir yangilik bo'ldi. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Bu degani ayron, qimiz, qumrondan voz kechdik degani emas. Ananaviy ichimliklarga ham albatta qaytamiz. Izohlarda faollik, o'y, mulohazalaringizni yozib qoldirishingizni so'raymiz. Tabiiyki layklar, chunki bu loyihamizni harakatga keltiruvchi, bizga rahbat kuchi beruvchi o'ziga xos bir vosita. Barchaga rahmat, salomat bo'linglar, navbatdagi qurultoylarda ko'rishguncha.